161. hikoya: kelinchaklik libosini sotgan ayol va imomi azam. Kufa shahrida tujjorlik qilayotgan imom azamning do'koniga qo'lida tugunchi ko'targan ayol keldi va tugunchidan ipak ko'ylak olib sotmoqchi ekanini aytdi. Imom azam biror narsa demasdan ul ayol bu ko'ylakni 100 dinorga sotaman dedi. İmam Azam bu köylek 100 altından kımmatrak turadı, hanım kim sorayapsız dedi. Ayol menge 100 dinar yetedi deyip ayıttı. İmam Azam hazretlere 100 dinardan kımmat turadı degen idi, ayol bolmasa 200 dinar berin dedi. İmam Azam hazretlere bu köylekinizin kımmatı 200 dinardan artık, köprak sorasangiz boladı deyip ayıttı. Ayol, sütümden külü yapsız mı? Men 100 dinarga satışka razıman, siz şunca pul verseniz yetedi dedi. İmam-ı Azam hazretleri, hanım, eğer men sizin soddaligingizden faydalanıp bu köylekini öz kımmetinden arzonga olsam, ertaga Allah menden soraydı. Suyukli Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanını aldagan bizden emasdir. Yani Müslümanlar bilen alakası üzülgendir deganlar. Bu Muhammed aleyhisselam bilen ham alakası üzülgen demektir. Bo'lmasa efendim 400 dinar berin de köylekini ala kalın, meni ko'p avara kılmayın. Ayol bu ko'ylakning narxini boshqa savdogarlardan so'rab ko'rdi. Ular 500 dinar turadi deyishdi. Ayol qaytib kelib Hazrat Imom Azamga bu gapni aytdi. Imom Azam hazratlari ul xotindan ko'ylakni 500 dinarga sotib oldi. Ayol pullarni sanab olar ekan ko'z yoshlarini to'xtata olmas edi. Ayol bu haqiqatni gapirdi. Afandim, men sizga tushuntirib beray. Bu ko'ylak mening kelinchaklik ko'ylagimdir. Uyda bundan boshqa sotib ovqat qiladigan narsam yo'q. Hamma narsani sotdim. Oxiri bu ko'ylakni ham sotishga majbur bo'ldim. Yetim bolalarim 2 kundan beri ochdirlar. Agar bu ko'ylakning shuncha pul turishini bilganimda avvalroq sotar edim. Bu katta pul bizning anchagina mushkulimizni oson qiladi. Ro'zg'orimizni tebratib turadi. Alloh sizdan rozi bo'lsin deb duo qildi. Ayolning ahvolini tushungan Imom Azam hazratlari 500 oltinni bergandan so'ng ko'ylakni ham ayolga hadya qilib qaytarib berdilar. Izoh va o'git: ey haq yo'lchisi, bunday fazilat o'rnagini islom yaratgan qadriyatlar bera oladi. 100 dinorga sotishga rozi bo'lgan molni sen bu molning narxi 100 dinor emas, 500 dinor turadi deb ayta olasanmi? Yo'q, ayta olmaysan. Alloh har yerda hozir va nozir. Mening qilgan har bir ishimni ko'rib turadi. Qalbimda kechgan tuyg'ularni ham biladi deb tushunganda, bu yuksak iymonga va ulug' fazilatga yetgan oningdagina shunday deya olasan. Va Imom Azamning yo'lidan boruvchi fazilat va barkamol axloq o'rnagini beruvchi bo'lasan. 3-5 metr bir mato sotaman deb 10 ta turli tuman uzun dumli yolg'onlar so'zlab boygan mushtariylarini, ya'ni xaridorlarni aldovchi musulmonman degan savdogarning quloqlari yaxshilab eshitib olsin. Insonman degan odam hech bir odamning aldanishiga rozi bo'lmaydi. O'zi ham birovni aldamaydi, chunki ular ham o'zlari kabi odamdirlar. Bu musulmonlikning adolati amridir. Suyukli Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam hadis shariflarida aldagan bizdan emasdir deb buyurganlar. Bu mezonga ko'ra musulmonlarni aldash islomdan va musulmonlikdan ayrilganlikni bildiradi. Insonlarni qanday bo'lsa ham aldash islom dinida yo'qdir. Hatto aldanish ham musulmon uchun yaxshi hol emasdir. Bir marta aldanish mumkindir, ammo ayni ishda va ayni joyda 2 marta aldanish yaxshilik alomati emasdir. Bu ahmoqlik nishonidir. Agar biroz mulohaza qilib tushunsak, bu hikoyadan ko'p ibrat dars olish mumkin deb o'ylaymiz. Musulmonlik fazilat o'rnagidir. Musulmonlik to'g'rilik va poklik xazinasidir. Bu go'zal fe'llardan uzoq bo'lgan odam jahannam alangasiga o'tin bo'lishga nomzoddir. Bu hikoyada ham to'g'ri ish qilish haqida ibrat bor. Ehtiyojmand odamga yordam berishda muruvvat o'rnagi bor. Bu dunyoda musulmonning bir ishini qo'llagan odamni oxiratdagi ishida Alloh o'zi qo'llagaydir. 162. hikoya: inson jahannamga tirik kiradi. Allohning sevikli quli Hazrati Robiyatul Adviya do'stlari, yaqin hamsuhbatlari ila ketarigan ko'z yoshlarini to'kib yig'lardi. Do'stlari undan: "Yo Robiya, biror dardingiz bormi? Nega yig'lamoqdasiz?" deb so'radilar. Alloh habibasi Robiyatul Adviya: "Ana u to'g'ridagi odamni ko'ryapsizlarmi? U qo'yni sixga o'tkazib o'tda pishirmoqda," dedi. Do'stlari: "Ha, ko'ryapmiz. Nima bo'libdi? Buni sizga ta'sir etgan qanday sabab bor?" dedilar.
Hazrati Robiya, bu hol menga bir onni, bir kunni eslatadi. Inson u kunda ko'p azoblar tortadi. Hayvonlar o'lganlaridan so'ng olovga tushadilar va olov azobini, kuyish azobini sezmaydilar. Insonlar esa otashga tirik kiradilar. O'sha dahshatli otashga, kuydiruvchi, halok etuvchi ul otash azobiga qanday chidaydilar deb o'ylab yig'lamoqdaman, dedi. İzah ve Ugit, ey Allah degen aşıklar, Allah dostları, Habibullahlar, Allah aşıkları kanday nazik, uluğvar ve yüksek düşünediler koruyapsız mı? Bu fani dünyada insan kançeli kemalat ki erişi mümkün. İnsan Allah dese elbette yükselede, kemalat kasbetede. Bazı hatınlar oşu kavrulgen, kebap kılıngen koy göçtünü korsalar, acaba nemeler der ediler. Belki oşu kebaptan men yemedim deyip yığılarlar. Ama insan doğru düşünüşü ve kanday kılıp trik cehennem yıkırımın, kanday hesap beremen deyip oylaşı zarur. Hazreti Rabiatul Adviyanin bu irşad etuç sözlerden o git alış gerek. Dünya nimetleri otkinçidir, ama azabı devamlı boladır. Her vaxt Allah demak, nimetlerge şükür kılıp, günahlardan uzak durmak darkardır. 163. hikaye, tahaccüd namazının sevabı. Allah'ın suyukli kullardan bir zat daim ibadet kılar, şirin uykusundan durup geçeler tahaccüd namazını okuraydı. Bu zotning oilasi juft halola ham ibodat qilar, namozlarni qazo qilmay o'qir edi. Bu xonim bir kun eridan, afandim, xotinlar ham jannatga kiradilarmi deb so'radi. Zohid va obid eri xonim albatta kiradilar, xotinlar ham jannatga kiradilar, dedi. Ayol erining bu xush xabar beruvchi javobidan juda sevindi va hayajonlanganidan hushidan ketdi. Ayol o'ziga kelgach eri so'radi: "Nega hushingdan ketding, xonim?" dedi. Ayol: "Jannatga kirishni istayman," dedi. Ayol o'sha kun kechasi tushida bir ko'shk ko'rdiki, ko'shkning bezak va ziynatlari ko'z qamashtirar edi. Ayol: "Bu kimning ko'shki?" deb so'radi. Bu ko'shk kechalari issiq o'rnidan turib, Alloh uchun tahajjud namozini o'qigan Allohning sevikli qullari uchundir. Ular uchun maxsus tayyorlangan, qurilgan, deb javob berildi. Bu Soliha va Mu'mina xonim o'sha kundan boshlab tahajjud namozini o'qiy boshladi va o'z-o'ziga "Nima bo'lsa tungi namozda bor," deb yuradigan bo'ldi. İzah ve Ugit, ey haq yolcusu, insanın yaratılışı ibadet üçündür. Bu dünyaya geliş mazmunun aylagan baxtiyarlar ibadet bilen, Allah huzuru da izzette buluş ile neşu nama topadılar. Nemeyi ki bulsa tünleri kılın edigen iki rakatli tüngi namazda mevcuttur, deydiler. Barcha avliyullahlar bu namozni o'qib kelganlar, chunki Allohning buyuk payg'ambarlari tahajjud namozini o'qiganlar va ummatlariga o'rnak bo'lib sunnat etganlar. Tunda o'qiladigan 2 rakatlik namoz insonni jannatga erishtiradi. 164-chi hikoya, Ismi Azam duosini o'rgating. Zunnun Misri hazratlarining huzuriga bir odam kelib yolvordi: "Hazrat, menga Ismi Azam duosini o'rgating. O'tinaman, qo'lingiz, oyog'ingizni o'paman." Zunnun Misri: "Ko'ramiz, avval bir sinaylikchi," dedi va ul odamning qo'liga og'zi mahkam berkitilgan bir idish berdi. So'ngra bunday deb ta'kidladi: "Bu idishni ochmasdan ehtiyot qilib falon zotga olib borib ber. Keyin menga kelib aytasan," dedi. Ul odam og'zi berk idishni qo'liga olib yo'lga tushdi. Yarim yo'lga yetganda chidamay idish ichida nima bor ekan deb qiziqdi. Ochaymi, ochmaymi deb ikkilandi, nafsoniyatiga kurashdi. Oxir ochib ko'rishga qaror qildi. İdiş ağzını açken idi, birden bir kalamış çıkıp unga taşlandı. O korkup getip idişini yerge taşlayıp yubordu. Opkalarım hafa bolib Zunnun Misri huzuruga geldi ve "Biz sizni yaxshi odam, hoji, olim deb qo'llaringizni o'pmoqchi edik. Bu nima qilganingiz?" dedi. Hazrati Zunnun Misri: "Biz senga omonat uchun kalamush berdik. Sen uni ehtiyot qila olmading, xiyonat qilding, uni egasiga olib borib bermading. Sen bir ahmoq odamga o'xshaysan. Sen qanday qilib Ismi Azam duosini o'rganasan? Allohning Ismi Azam duosini senga qanday omonat topshiraman?" dedi. İzoh va O'git: "Ey haq yo'lchisi, bu hikoyadan har bir odam o'z irfoniga ko'ra ibrat oladi. Hikoyada irfon darajasi imkoniyatida O'git bor. Omonatlar to'g'ri kelgan odamga berilavermaydi. Omonatlar unga loyiq odamlarga beriladi. Ahmoqlarga berilgan omonat loyiq odamga berilgan hisoblanmaydi. Sirlar ham xuddi shunday, har kimga ochilavermaydi. Shuning uchun bu hikoyada ko'p go'zal ibrat darsi bordir. Har bir mu'min o'zining irfoni darajasida hissasini oladi deb o'ylaymiz. To'g'ri kelganga sir aytish, har kimga omonat berish to'g'ri emas. O'z munosibiga sir aytish omonat berish mumkin. Har bir aqlli odam ushbu haqiqatni bilmog'i darkor." 165-hikoya, buyuk sabr mukofoti.
Abu Talha'nın bolası betob bo'lib qoldi. Abu Talha ko'chaga chiqqan edi, uning orqasidan ko'p vaqt o'tmay o'g'li o'ldi. Abu Talha uyga kelganda bola olamdan o'tgan edi. Er xotinidan so'radi: "O'g'lim qanday?" Bolaning onasi Ummu Sulaym: "Bola hozir erining oldiga kechki ovqatni olib keldi." Abu Talha ishtaha bilan ovqatlandi. Xotini Ummu Sulaym ile suhbatlashdi, hazillashdi. Xotini unga mahramlik vazifasini o'tadi. Ko'ngillari xush bo'lib orom olganlardan so'ng ayol erga: "Bolamiz o'ldi, uni ko'ming," dedi. Abu Talha xotinining bu muomalasidan shikoyat uchun tongda payg'ambar alayhisalomning huzuriga bordi. Kecha bo'lib o'tganlarni bir-biri tushuntirdi. Sarvari koinot sallallohu alayhi vasallam, bu kecha birga edingizmi, deb so'radilar. Abu Talha: "Shunday, Rasululloh," dedi. Payg'ambar alayhisalom: "Allohim bularga barokat ber," deb Abu Talha va Ummu Sulaymni duo qildilar. Ummu Sulaym shu kechada bo'lgan o'g'ilni tug'di. Bolani Hazrati Anas radhiyallohu anhuga berib, payg'ambar alayhisalomga yubordilar. Bola bilan barobar biroz totli xurmo ham yubordilar. Payg'ambar alayhisalom: "Bola yonida biror narsa bormi?" dedilar. Anas radhiyallohu anhu: "Bor yo Rasululloh, bir qancha xurmo bor," dedilar. Payg'ambar alayhisalom xurmodan birini og'izlariga solib chaynab bolaning og'ziga ozgina soldilar. Bolaning ismini esa Abdulloh qo'ydilar. Bu voqeani Buxoriy va Muslim rivoyat etganlar. Buxoriyning rivoyatiga ko'ra, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Abdulloh ismini qo'ygan bu bolaning 9 o'g'li bo'lgan. Ularning hammalari ham ahli Qur'on bo'lib yetishganlar. Izoh va o'g'it: ushbu muborak islom ayolining buyuk sabri soyasida Allohning o'zi unga oliy ne'mat hozirladi. Alloh bir o'g'lini olib, uning o'rniga ham yanada xayrli, yana ham barakali o'g'il berdi. Ul o'g'ildan 9 nabirali bo'lgan Abu Talhaning oilasi Hazrati Ummu Sulaym Alloh huzuridagi darajasini orttirdi. Balo, musibat og'ir bo'lsa ham sabr qilishni natijasida Ummu Sulaym yana ham buyuk mukofotga erishgandir. Islom qanday buyuk xonimlarni, ayollarni yetishtirgan. Islomni bilmagan so'zamol xonimlar arzimagan har xil ishlari bilan tashvishlari ila erlarining miyasini qotiruvchi, eri ishdan kelsa, kelar kelmas nafasini rostlamay turib shikoyatlarni to'kib soladiganlar ushbu hikoyadan ibrat olishlari kerak bo'ladi. 166. hikoya. Abu Talha hikoyasi Muslim rivoyatida. Abu Talhaning xotini Sulaymdan bo'lgan bir o'g'li vafot etgandi. Abu Talhaning xotini Ummu Sulaym oilasiga: "Siz bolaning o'lganini otasiga aytmang. Men o'zim asta-sekin aytaman," dedi. Abu Talha kechki payt ko'chadan uyga qaytdi. O'g'lining ahvolini so'radi. Xotini: "Yaxshi, rohatlanib uxlayapti," dedi. Xotin erining oldiga dasturxon soldi, ovqatni olib keldi. Abu Talha yedi, ichdi. Xotin erining atrofida parvona. Abu Talha xotinining muomalasidan xush kayfiyatli bo'ldi. Ummu Sulaym erining ko'nglini oldi. Keyin bunday nasihatomuz so'z boshladi: "Bir kimsa bir oilaga bir narsani omonatga bersa-da, keyin uni qaytarib olmoqchi bo'lsa, bu oila o'sha omonatni bermaslikka haqqi bormi? Bu seningcha to'g'rimi, nima deysan?" Abu Talha: "Yo'q, omonatni suyunib qaytarmoq lozim," dedi. Xonimi: "U holda, ey Abu Talha, senga o'g'lingni omonat bergan Alloh uni qaytib oldi. Sabr qil, Allohdan savob kut," dedi. Abu Talha xotiniga g'azab bilan: "Meni aldab avrading, keyin menga o'g'limning o'lganligi haqida xabar berding," deb siqildi. Shundan so'ng u uydan chiqib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam huzurlariga bordi. Payg'ambar alayhisalomga shikoyat qilib o'tgan voqeani aytib berdi. Payg'ambar alayhisalom: "Ya Abu Talha, Alloh taolo kechangizni muborak qilsin," deb duo qildilar. Xotinning sabri, boshiga tushgan musibatga bardoshi payg'ambar alayhisalomga yoqdi. Xotin buyuk mukofotga erishajagini ishora sifatida shu shaklda duo o'qidilar. Hazrati Anas hodisani tushuntirib bunday degan: "Ayol o'sha kecha homilador bo'lgan edi. Sarvari koinot sallallohu alayhi vasallam safarga chiqqanlarda Abu Talha va uning oilasi ham bu safarda hamroh edilar. Qaytishda Madinaga yaqin qolganda Ummu Sulaymni to'lg'oq tutdi. Payg'ambar alayhisalom yo'llarida davom etdilar. Abu Talha xotinining oldida ushlanib qoldi. Abu Talha bunday duo boshladi: "Yo Rabbiy, bilasanki Rasululloh bilan Madinaga birga kirishni umid qilardim. Hozir esa bu holimiz bizni payg'ambarimiz bilan Madinaga barobar kirishga monelik qildi," dedi. Unga javoban Ummu Sulaym: "Yo Abu Talha, haligi og'riq va sanchiqlarni sezmayapman. Yo'limizda davom etamiz," dedi. Madinaga qaytganda u bir o'g'lon tug'di. Ummu Sulaym: "Ya Anas, bu chaqaloqni hech kim emizmasin. Erta tongda uni olib to'ppa to'g'ri payg'ambar alayhisalom huzurlariga bor."
Hazreti Anas roziyallohu anhu chaqaloqni olib payg'ambar alayhissalom huzurlariga bordim. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam xurmolarni chaynab chaqaloqning og'ziga soldilar. Bolaning ismini Abdulloh deb qo'ydilar, deb tushuntirdi. Ummu Sulaymning o'g'li Abdullohdan 9 nabirasi bo'lib, hammasi ahli Qur'on edilar. Xayrli va qadrli kimsalar bo'lib yetishdilar, deydilar. Izoh va o'git. Ey islomga ko'ngil bergan qardoshim, bu voqeada bo'lgani kabi har narsaning Alloh tarafidan bizlarga berilgan bir omonat ekanligini idrok etib, iymonda kamolga erishsak, har narsaning Allohdan berilishini bilib inonsak ham, bu dunyoda ham oxiratda Allohning buyuk ne'matlariga noil bo'lib, juda ulug' mukofotlarga sazovor bo'lamiz. Lekin jaholatimizdan iymonimiz zaif bo'lgani uchun balolarga sabr eta olmasdan ham gunohkor bo'lamiz, ham oxirida yig'laymiz. Umrimiz so'ngida esa qo'limiz bo'sh qoladi. Shunday bo'lgan va shunday bo'lajak. Bu holat o'zgarmaydi. Ammo boshimizga kelgan musibatlarga sabr toqat qilsak, savob olamiz. Balolar ketib bizga yaxshiliklar keladi. 167-chi hikoya. Eriga itoat qilgan xotindan Alloh rozi bo'ladi. Asr-i saodatda Payg'ambar alayhisalomning muborak zamonlarida bir odam urushga chaqirildi. Harbga ketar ekan xotiniga qattiq tayinladi: "Ehtiyot bo'l, men kelgunimcha uydan tashqariga chiqma", dedi. Oradan bir qancha vaqt o'tib, ayolning otasi kasal bo'lib qoldi. Ayol Payg'ambar alayhisalomga xabar berdi: "Otam qattiq kasal, nima qilay, hasratda yonmoqdaman", dedi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam "Eringa itoat qil", deb javob berdilar. Biroz muddat o'tib ayolning otasi vafot etdi. Xotin erining amriga bo'ysunib otasining janozasiga bormadi. Eri kelgunicha uydan bir qadam tashqari chiqmadi. Sabr ila erini kutdi. Alloh taolo bu ayolning sabr va toqati uchun payg'ambar alayhissalomga Alloh ul xotinning eriga bo'lgan itoat sababidan butun gunohlardan forig' qildi, mujdasini yubordi. Ey oxirat yo'lchisi qardoshim, ko'rib turibsanki, Allohni mamnun qilmoq uchun uning amri bo'yicha yurmoq kerakdir. Erga itoat etish Alloh amri bo'lganidan, xotin erining amrini ado etish ham Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hadislarida keladi. E'tibor bering, erining amrini ado etishi uchun payg'ambar alayhisalomdan izn so'ralmoqda. Otangning jazalarini ko'rishga va janozasiga bormasdan ering amriga quloq sol, uyingdan chiqmaslik sen uchun xayrlidir, deb javob berdilar. Din amriga ko'ra erga itoat etgani uchun ayol Allohdan inoyat etilgan mujdani oldi. Demak, jannatga kirmoq oson emas. Erlarining kichkinagina talabiga qarshi chiquvchi xotinlar buni yaxshilab eshitib olishlari kerak. Alloh amrini bilmaydiganlar, payg'ambar alayhisalom nasihatlariga quloq solmaganlar erining haqqi nimaligini bilmaydilar. Bular uchun yashasin jahannam deyishdan boshqa so'z bormi bilmaymiz. 168-chi hikoya. Yangi turmushga chiqqan qizning vazifalari. Hazrati Oyisha radhiyallohu anha validamiz hikoya qiladilar. Yoshgina bir qiz payg'ambar alayhisalom huzurlariga kelib, "Menga sovchilar ko'p kelmoqdilar, uylanishni istaydilar, ammo men turmush qurish xususida hech narsani bilmayman." Turmushga chiqqan qiz eriga qanday xizmatda bo'lishi lozim? Qanday vazifalarni ado etmoqi kerak, toki turmush qurgan qiz dunyo va oxirat saodatiga yetish yo'lini axtarsin, dedi. Payg'ambar alayhisalom xotin uchun eng buyuk haq sohibi eridir. Xotin qancha xizmat qila olsa qilsin, ammo erining haqqini hech vaqt o'tay olmaydir, deb buyurdilar. Yosh qiz: "Yo Rasululloh, u holda men turmushga chiqmaynimi? Bunchalik xizmat va vazifalarni o'rniga qo'ya olarmikanman?" dedi. Payg'ambar alayhisalom: "Sen turmush qur, chunki turmush qurmoq xayrlidir. Lekin er hurmatini o'rniga qo'ymoq xususida ko'p diqqat qilinishi zarur. Xotin 5 vaqt namozini o'qisa, Ramazon ro'zasini tutsa, or-nomus va sharafini saqlasa, eriga itoat qilsa, Rabbining jannatiga kiradi", deb buyurdilar. Islomda turmush qurish savobli bir yo'ldir. Savobli bo'lgan turmushlar faqat Alloh amri doirasida amalga oshirilsa yaxshi va mas'ud natijalar beradir. Aksincha harakatda bo'lganlar behad gunoh qozonadilar. Allohning amrlarini tutmaganlar uchun turmush qurmaslik yaxshidir. Chunki turmushda oilada bir muncha yuk va vazifalarning mas'uliyati bor. Bular ado etilmasa gunoh yo'liga kiriladi. Islomiy turmushda musulmonlarning uylanishlarida Allohga va payg'ambarga itoatdan so'ngra erining amrlariga ham mutlaq itoat etish bordir. Faqat dinga qarshi bo'lmaslik, din amrlariga to'la rioya qilish sharti bilan. Bu har bir ota o'g'ilning qo'lidan kelmaydi.
Faqat iymoni butun ahli mu'min bu vazifalarning uddasidan chiqa oladur. Faqat og'zida musulmon onalar qizlariga kiyovga uzatishdan avval lozim bo'lgan nasihat va o'gitlarni bermaydilar. Dinsizlik urf bo'lgan bu benasiblar davridagi muhit davrlar insonlarning axloqini o'zgartirib, buzib yuboradi. Shu ahvoldagi buzuq muhitda ona munosib tarbiya va o'git o'rniga ters bir o'git va nasihat beradi. Shunday qilib ushbu islomiy qiz yangi uyga ketar ekan teskari nomunosib yo'riq ila boradi. Natijada u gangib gunoh yuki ostida qolishi mumkin. Ushbu buzuq talqinlar ko'p noxushliklar keltirmoqdadir. Erkakning aytgani emas, xotinning aytgani bo'ladi. Erkak bir og'iz so'z aitsa, sen 5 og'iz so'z ayt. Kim er bo'libdi, undan nega ruxsat olasan? Er nima qilsa, xotin ham o'shanday qiladi. Uyda xotinning emas, er xizmati tuzukdir. Mana bu sochma so'zlar insonni jahannamga o'tin bo'lishga tayyorlaydi. Bu 5 modda bilan yo'l tutgan xotinlar jahannam yo'lining yo'lchilaridirlar. G'aflatdan uyg'onib jahannamning bu yo'lidan qaytish kerak. Yuqoridagi kabi xayrsiz insonlarning xatti-harakatlari yangi uyga boradigan xonimlarni zavolga boshlaydi. Bunday o'ylamay aytilgan so'zlar ilk kunlardan jahannam da'vatchisi bo'lib ul xonimlar boshlarini aylantiradilar. Agar zavolli yangi uy, yaxshi yo'l tutmagan uy sohibasi bo'lgan xotinda biroz aql ne'mati bo'lsa, aql mantig'i to'g'ri ishlasa, diniy bilimlardan biroz bo'lsa-da voqif bo'lsa, ul mas'ud bir uy sohibasi bo'la oladi. Agarda buning aksi bo'lsa, dindan uzoqlashtiruvchi, yuqorida aytib o'tganimiz 5 modda va ular kabi insonning jannat hayotini yo'qotuvchi xastaliklarga duchor bo'lsa, o'z hayoti mahv bo'ladi, buziladi, baxtsiz bo'ladi, hamda erining hayoti jahannam hayoti bo'ladi. Ey saodatmand bo'lishni istagan qardoshim, haqiqiy saodatmand dindadir. Tole kulib boqishini istasang payg'ambar alayhisalom amrlariga quloq sol. Shunda jannati bo'lasan. Ehtiyot bo'l, dinsizlik, adabsizlik urf bo'lgan muhitda yashamoqdasan, uyg'on, din yo'liga kir. Hazrati payg'ambarimizga quloq sol. Ham oila hayoting, ham dunyoviy hayoting qadrli, badastur va e'zozli, hurmatga loyiq bir hayot bo'ladi. Hamda oxirat hayoting jannat hayoti bo'ladi. 169-hikoya. O'zing suymaganni boshqaga ravo ko'rma. Asr-i saodatda payg'ambar alayhissalom ashobi ila suhbatda edilar. Bir yigit kirib keldi va odobsizlik bilan: "Yo Rasululloh, men falonchi ayol bilan yaqinlashmoqchiman. U bilan zino qilmoqni istayman", dedi. Ashobi kiram bu muomaladan xafa bo'ldilar. Ular orasida g'azablangan yigitni urib payg'ambar alayhissalom huzuridan chiqarib tashlamoqchi bo'lganlar bo'ldi. Ba'zilari do'qqildilar, chunki yigit nihoyatda hayosiz muomala qilgandi. Suyukli payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam uli yigitga tegmang, beri kelsin dedilar. So'ng payg'ambar alayhisalom yigitni yonlariga chaqirdilar, tiz cho'ktirib o'tqizdilar. Yigitning tizzalariga o'zlarining muborak tizzalarini tekkizib o'tirdilar va: "Yigit, birovning onang ila bunday yomon ish qilishini istaysanmi? Bu jirkanch harakat senga xush keladimi?" deb so'radilar. Yigit shiddat bilan: "Yo'q Rasululloh", deb javob berdi. Payg'ambar alayhisalom: "Unday bo'lsa, bu jirkanch ishni qilmoqchi bo'lganing ayolning avlodlari, yaqinlari ham bundan xursand bo'lmaydilar. Agar bu xunuk ishni sening onang, singlingga qilsalar yaxshimi? Yoki xolang, ammang va yoki qarindoshlaringdan biri ila shu ishni istasalar yaxshi ko'rasanmi?" deb so'raganlarda yigit o'rnidan sapchib turib: "Yo'q", deb javob berdi. Sarvari koinot sallallohu alayhi va sallam: "Boshqa odamlar ham bu ishdan xursand bo'lmaydilar va hech biri buni yaxshi ko'rmaydi", dedilar va yana so'radilar: "Qayt, singlingni shunday qilsalar suyunasanmi?" Yigit: "Yo'q, aslo", dedi qat'iy va hech kim bilan bunday ishni xush ko'rmasligini aytdi. Shundan keyin Hazrat payg'ambarimiz muborak qo'llarini yigitning ko'kragiga qo'yib bunday duo qildilar: "Allohim, sen bu yigitning qalbini pokiza qil, nomusi va sharafini muhofaza ayla va gunohlarini kechir." Yigit payg'ambar alayhisalomning huzurlaridan xursand bo'lib chiqib ketdi. Izoh va o'git. Payg'ambar alayhisalomning bu irshodida qanday go'zal tamsil bor. Payg'ambar alayhisalom: "Yana xotinlaringizning nomusli bo'lishini istasangiz, boshqalarning xotinlariga yomon ko'z bilan boqmangiz", deb amr etadilar. Birovning nomusini qadrlamagan kimsada nomus yo'qdir. Nomusli odam boshqalarning nomusini ham muqaddas deb biladi. Hech kimsaning nomusiga yomon ko'z bilan olayib qarama. Aqlli odam bo'lmoq lozim. Nomussizlik insonning aqlini yo'qotadi. Insonni to'g'ri yo'ldan adashtiradi. 170-hikoya. Hajga borgan sutchining boshidan kechirganlari. U zamonlarda tayyoralar yo'q edi. Hajga boruvchilarning ko'pchiligi kemalarda dengiz yo'li bilan borganlar.
Bir sutchi ham hajga borishni niyat qildi. Kemaga o'tirib Makkaga yo'l oldi. Kema anchagina yurgandan so'ng dengiz o'rtasiga yetganda kema sahnada bir maymun paydo bo'lib qoldi. Kema ustida ochiq sahnda yurgan bu hajga boruvchining pul olingan qissasini maymun olib qochdi va kemaning eng tik yelkan tirgagiga tirmashib chiqib ketdi. Qissasini oldirib qo'ygan odam dotvoy soldi. Pulsiz nima qilaman, hajga qanday boraman deb faryod chekdi. Maymun tirgak uchiga chiqib o'tirib oldi. Kissani ochib ichidan bir oltin chiqardi. Keyin oltin tangaga odam qaraganday qarab tomosha qildi da dengizga otdi. So'ngra yana bitta oltin olib haligiday tomosha qilib unga tikilib nima qilishini bilmay hayron turgan ul odamga otib yubordi. Shunday qilib maymun oltinlarning birini dengizga, birini kissasini oldirgan odamga otaverdi. Ul odamning hayajondan o'lishiga bir baxya qoldi. Unga aytdilarki, ajab ish, bu kemada buyuk bir olim bor. Kel bu masalani undan so'raylik, bu qanday ish ekan. Borib u olimga bo'lgan ishni tushuntirdilar. Ul olim, sen nima ish qilasan deb so'radi. Ul odam sutchilik qilaman dedi. Olim, sutga suv qo'sharmiding dedi. Ul odam, ba'zan sut oz bo'lganda qo'shar edim dedi. Olim, tushunarli, dengizga otilgan suv puli, senga otilgani esa sut puli dedi. Izoh va o'git. Yuqorida ham shunga o'xshash bir sutchi ayol haqida hikoya bor edi. Sigirining suti ila kun ko'radigan bir xotin sut ko'paysin deb sutga suv qo'shar edi. Shunday yillar o'tdi. Bir kun bo'ron bo'lib daradan o'tayotganda sel sigirini oqizib ketibdi. Ayolning bir o'g'li bor ekan, u yig'layotgan onasiga, "Ona, nega yig'laysiz? Siz sut qo'shgan suvingiz sel bo'lib sigirimizni oqizib ketdi," dedi. Bolaning bu ma'nodor so'zlarini qarang, qanday go'zal, naqadar vaqtida aytilgan so'zlar. Sutchilik poklikni talab qiladi. Hech xoinlik qilib bo'lmaydi. Xoin sutchilarning aslo bir ikki bo'lmaydi. To'g'rilikdan adashmaslik lozim. Xalqning ovqati ila, sihat salomatligi ila o'ynashish jahannamga chipta olishdir. Bolalar, kasallar, bechoralar hammasi sutli ovqat yeydilar. Sutga suv qo'shish eng buyuk jinoyat va jahannamga borishga tayyorgarlikdir. To'ppa to'g'ri jahannam otashiga borishdir. 171 hikoya, ikki xil ayol. Bir vaqtlar yangi uylangan bir yigit amakisi bilan uchrashib, "Amaka, mening xotinim shunday nazokatli, kiborki, siz bilmaysiz," dedi. Keksa amaki, "Ko'p maqtanma, bedavo yigit, bugun oqshomda sen bizning mehmonimiz bo'l, keyin ko'ramiz," dedi. Yigit amakisining mehmoni bo'ldi. Keksa amaki kampiriga, "Xonim, mehmon keldi, tarvuzning yaxshisidan olib kel," dedi. Kampir tarvuz keltirdi. Amaki qo'lida bir ikki aylantirib ko'rib, "Bo'lmaydi, bu yaxshi chiqmaydi, boshqasini olib kel," dedi. Shunday qilib xotini 10 marta tarvuz olib keldi. Keksa xonim har safar eri boshqasini olib kel deganda, "Xo'p bo'ladi," dedi. Biror marta norozi bo'lmay aytganini qildi. Ertasiga oqshomda amaki yigitning uyiga mehmonga bordi. Yigit ham uydagi tarvuzlardan birini olib kelishni buyurdi. Xotin olib keldi. Yigit tarvuzni salmoqlab ko'rib, "Bu bo'lmaydi, boshqasini olib kel," dedi. Xotin boshqa tarvuz olib keldi. Yigit, "Yana bo'lmaydi," dedi. Xotini uchinchi tarvuzni olib keldi. Eri, "Yana bo'lmaydi," deb boshqasini olib kelishni buyurdi. Shunda yosh kelinchak, "Men sizning yugurdagingizmanmi? Olib kel, olib bor deyaverasiz. Siz aqlli bo'lganingizda yaxshi bir tarvuz olardingiz. Boshqa tarvuz yo'q, faqat 3 ta tarvuz olib kelgansiz," dedi. "Keksa amaki, ko'rdingmi bolaginam? Men senga nima degan edim? Mening uyimda bir dona tarvuz bo'lib, yaxshi fe'lli xotinim 10 marta olib kelgan tarvuz ayni o'sha bitta tarvuz edi. Lekin biror marta itoatsizlik bilan gap qaytarmadi. Endi tushundingmi?" deb keksa amaki yigitga o'git berdi. Izoh va o'git. Ota bobolarimiz, "Yaxshi xotin sirkani bol qiladi, yomon fe'lli xotin bolni sirka qiladi. Yaxshi fe'l ayol qulni vazir qiladi, yomon fe'lligi vazirni razil qiladi," deydilar. Aqlli inson qadrini bilgan insondir. Aqlli xushfe'l xotinlar do'stlarga, badfe'l xotinlar dushmanlarga nasib etsin. Bu hikoyada ayb xotindan ko'proq uning eri bo'lmish kuyov yigitdadir. Chunki har kimga borib xotinini maqtashning hech ma'nosi yo'q bir ish, bu beandisha kaltafahm odam ishidir. Yuqorida o'tgan hikoyadagi qovoq ari, eshak arisi, eshak siydigidan bo'lgan ko'lmakdagi cho'pga qo'nib, "Men buyuk ummonda suzmoqdaman," degan ekan. Ushbu johil yigit ham hali nima bo'lishini tushunib yetmay, tajribasiz, tushunchasi past, aqlsiz xotinini tengi yo'q bebaho ayol deb hisoblamoqda. Bechora bilmaydiki, el orasida qanday aqlli, oqila, qanday saranjom sarishta ayollar bor. Uning ayolidek beandisha emas. 172 hikoya. Yig'layverib ko'zlari ko'r bo'lgan xotin.
Ayol avliyolardan Alloh do'sti bo'lmish bir muborak zot xonim shunchalik yig'ladi, shuncha ko'p ko'z yosh to'kdiki, ko'zlari ko'r bo'lish holiga kelib qoldi. Do'stlari, aqrabolari unga yig'layverib, ko'zlaringiz ko'r bo'lib qolishdan qo'rqamiz dedilar. Ul avliyo ayol jahannam azobi ila jahannam otashining alangalaridan ko'r bo'lgandan ko'ra bu dunyoda Alloh ishqi ila yig'lab yig'lab ko'r bo'lmoq afzaldir. Agar ko'z sevgilisi yuzini ko'rishdan mahrum va hasratli bo'lsa, bu ko'z qanday yig'lamaydi dedi. Yig'layverib oxiri ayol behol bemajol bo'ldi. Shunday bir xarob ahvolga keldiki, namoz o'qiy olmaydigan bo'lib qoldi. Unga tushida bunday dedilar: "Yig'lama va ko'z yoshlaringni to'kma. Hasrat chekuvchilarning ohi ularning shifolaridir. Namozingni o'qi, ibodat qil, namozni o'tkazma. Alloh deganlarning, Allohga talpinganlarning yo'li ibodat va namozdir." Bu muhtarama xonim darhol namoz o'qiy boshladi, namoz o'qishni davom ettirdi. Izoh va o'git: "Ey haq yo'lchisi, Alloh qullarining yo'li namozdir. Alloh do'stlarining ko'ngillarining shifosi duv-duv ko'z yoshi to'kishdir." Suyukli payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Alloh uchun ko'z yoshi to'kkan ko'zlarni jahannam kuydirmaydi deb aytganlar. Bu yo'l ko'p mashaqqatli yo'llar. Avliyolar solihlar yo'lidir. Alloh ishqidan, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam sevgisidan yig'lagan ko'zlar jahannam yuzini ko'rmaydilar. 173-chi hikoya. Bir qahva uchun taloq etilgan kelin. Bir odam qarindoshlaridan birining oldiga borib, uylanmoqchi ekanligini aytdi. Qarindosh ayol o'rtada turib uni uylantirib qo'ydi. Uylangan yigit birinchi kuni kelinga bir xaltachada qahva olib kelib berdi. Xonim xaltachani ehtiyotkorlik bilan ochib, qahvani ichishga tayyorlay boshladi. Xaltachani esa derazadan otib yubordi. Yigit xotinning ishlarini diqqat bilan kuzatib turdi. So'ng sovchilik qilgan qarindosh ayolni chaqirdi. "Men bu xotin bilan ajrashaman, bo'lmaydi," dedi. Qarindoshi bo'lgan bu ayol boshqa kelin topib yigitni yana uylantirdi. Yigit avvalgi xotiniga qahva olib kelganda yana bir xaltachada qahva olib keldi. Yangi kelin ham avvalgisi kabi ehtiyotkorlik bilan xaltachani ochdi, uni bo'shatib tashqariga otdi. Yigit bu xotinini ham qo'yib yuborib bo'lmaydi, dedi. Sovchilik qilgan qarindoshi bir tanishiga bo'lgan voqeani so'zlab boshqa kelin topmasligini aytdi. Ularning bu suhbatini eshitgan bir ayol "Men unga tegaman" deb qoldi. Vositachi bo'lgan xotin "Bo'lmaydi, seni ham haydaydi" deganiga qaramay, bu ayol o'sha yigitga turmushga chiqdi. U yigit eski odatini yana takrorladi. Kelin eri olib kelgan qahva solingan xaltachani shoshilmay ochdi va avaylab taxlab ipi bilan birga olib qo'ydi. Xotinning ishini kuzatib turgan yigit "Xonim, nega bu qog'ozni olib qo'yding, tashlab yubor," dedi. Ayol, "Yo'q, nega tashlayman, ota bobolarimiz saqla somonni kelar zamoni deganlar, bir kun bu xaltacha kerak bo'lib qolar," dedi. Yigit, "Mayli, ipini nega olib qo'yding unda," dedi. Ayol, "Ro'zg'orda hamma narsa kerak, bir kun biror narsani bog'lashga kerak bo'lib qolar, hozir bizdan bu ip biror narsa so'rayotgani yo'q, ortiqcha narsaning esa zarari bo'lmaydi," dedi. Yigit, "Albatta, albatta xonim, mana endi ro'zg'or tebratadigan tadbirli oqila ayolga uylanibman, Allohga shukurlar bo'lsin. Ammo xonim, senga shuni aytib qo'yayki, senday oqli ayolni topgunimcha necha ming pul sarf qilib yubordim. Zarari yo'q, hozir juda mamnunman," dedi. Izoh va o'git: "Ey dunyoda huzur istagan inson, bu hikoyadan ibrat ol va dunyoda baxtli bo'lib yasha. Yana bu qanday xasis odam o'zi, bir parcha qog'oz, bir qarich ip uchun xotini bilan ajralishsa deb o'ylamagin. Esingni yig' yaxshilab tushunib ol. Axir bu odam xasis bo'lganida ro'zg'or yuritishni biladigan oqli bir ayolni izlab shuncha ming pul sarf qilarmidi? Uylanishdan oldin oqil erkak qizni sinab, tarbiyasini bilib, lozim topsa uylanadi, unga qancha pul sarflasa arziydi. Shunday aqlli odamlar keyinchalik rohat huzurda bo'ladilar. Aksincha xotin bo'lsa bo'ldi, qanday bo'lishining farqi yo'q degan aqlsiz odamlar bu dunyoda jahannam hayotida yashaydilar. Ular shunga loyiq odamlardir. So'rab surishtirmasdan ko'chada ko'rib go'zal ekan deb olingan xotin bilan baxtli turmush qurib bo'lmaydi. Bunday ayol jahannam hayotini yaratishi mumkin. 174-chi hikoya. Ilon va dum achchig'i. Bir vaqtlar bir odam dalada o'tin yig'ib yurar ekan. Bir ilonning teshikdan chiqib holsiz yotganini ko'rdi. U odamning ilonga rahmi keldi. O'zi bilan olib kelgan sutdan idishga quyib, ilonning oldiga qo'ydi. Ilon sutni ichib, iniga kirib ketdi. Keyin yana teshikdan chiqib, o'tinchi sut bergan idishga bitta sariq lira solib qo'ydi. Sariq oltin tangani ko'rib, u odamning ko'zlari chaqnab ketdi. Ertasiga yana bir kosa sut olib kelib, ilonning ini oldiga qo'ydi.
Ilon sutni ichdi. Yana bir sariq oltin tangi kosaga tushdi. Har kuni shu takrorlanaverdi. Qishloq odami hayotidan mamnun, har kuni bir kosa sutga bir tangi oltin. Ramazon bayramidan keyin u odam hajga bormoqchi bo'lib, tayyorgarlik ko'ra boshladi. Hajga boradigan kuni ham keldi. U odam yoshgina o'g'liga: "O'g'lim, har kuni borib ilonning ini oldiga kosada sut qo'yasan, u senga bir sariq oltin lira beradi. Uni olib kelasan, ehtiyot bo'l, ilonni urma. Men hajdan qaytgunimcha shu ishni qilib tur", deb o'qitirdi. Shunday qilib bola ilonga sut olib kela boshladi. Bir kuni u ilondan qo'rqib ketib, qo'lidagi belkurak bilan ilonni urib, dumini chopib yubordi. Ilon jon holatda bolaga tashlanib, uni chaqdi va zahrini sochdi. Bola o'ldi. Otasi hajdan qaytib o'g'lining o'lganini eshitdi. O'g'lining o'lganiga kuysinmi? Har kuni tushayotgan oltin tangadan ayrilganiga kuysinmi? Ne hasrat bilan ilonning oldiga bordi va: "Kel, sen bilan yangidan do'st bo'lamiz. O'tgan kunlarni unutaylik", dedi. Ilon: "Yo'q, bo'lmaydi. Menda dum achchig'i bor ekan. Biz bundan keyin do'st bo'la olmaymiz", deb javob berdi. Izoh va o'git: "Ey aqlliman degan do'st, olamda ibrat olinadigan qancha-qancha voqealar bor. Ammo ibrat olish ko'radigan ko'zlar va tushunib yetadigan irfon sohibi bo'lganlarga nasib etadi. Ushbu kichik hikoyada insonni umr bo'yi baxtiyor eta oladigan ibrat darsi bordir." 175-chi hikoya: Quvurga kirib ketgan xachir. Bir vaqtlar bir odam yo'lda ketayotib, oldidagi toshga qoqilib yiqildi. Yiqilib joni og'ridi. U og'riq azobidan "Voy shayton, voy!" dedi. Shu payt shayton xachir suratida bo'lib ko'rindi va yiqilganga: "Qarshingdan yo'lda kelayotgan anavi odamga meni sot", dedi. Yiqilgan odam: "Qanchaga sotaman seni?" dedi. Shayton: "Qanchaga olsa shunchaga sot", dedi. Birga oldingi yurdilar. Qarshidan kelayotgan odam bilan uchrashgach, "Bu xachirni senga sotay, sen ol, yayov yurasanmi?" dedi. Arzon narxga xachirni yo'lovchi sotib oldi. So'ngra u odam xachirga minib ketayotgan edi, oldilaridan buloq chiqdi. Xachir suv ichgani chashmaga intildi va suv ichayotib suv tushayotgan quvurga kirib ketdi. U yo'lovchi: "Voy xachir, quvurga kirib ketdi", deb baqira boshladi. Shu yerdan o'tgan odamlar quvur uni jinnixonaga olib bordilar. U kishi: "Xachir quvur ichiga kirib ketdi, hozir u quvur ichida", deyaverdi. Avval uni ahmoqlardan biri deb urdilar. Keyin: "Aqlli, xushli odamga o'xshaysan, quvurda xachir yo'q degin, qutulasan", dedilar. So'ng xachir qayerda deb so'rasalar, quvurda xachir yo'q deb javob berdida u yerdan qutulib chiqdi. U odam yana buloq oldiga bordida quvur ichiga qarasa, shayton tilini ko'rsatibdi. "Xachir mana bu yerda", debdi u odam. Uni yana ruhiy kasalliklar shifoxonasiga olib boribdilar. Urib ta'zirini berishibdi. "Quvurda xachir yo'q, bu gapingdan kech", debdilar. "Xachir qayerda?" deb so'raganlarida "Xachir yo'q", deb u odam yana qutulibdi. Yana buloq oldiga boribdi. Qarasa, shayton yana tilini ko'rsatib, u odam: "Bilaman, bilaman, sen shu quvur ichidasan, lekin endi hech kimga aytmayman", debdi. Izoh va o'git: Bu hikoyani o'qiganda oynay jahon ko'z o'ngimga keladi. Uylarimiz to'riga e'zozlab pardali bir oyna qo'yib qo'yganmiz. Xachir quvur ichidan tilini ko'rsatgani kabi bizning xonamizdagi parda ortidan oynay jahondan birov darhol chiqib keladi. Bizlar ham oynay jahonda sayr etamiz, nafas olmay tomosha qilamiz. U odam quvurga kirgan xachirga aylangan shaytonga qaragani kabi hayajon ila oynay jahonga qarab huzurlanamiz. Oynay jahonda hatto xotinlarning bola tug'ishlari uni erkak va ayol nazorat etishini ochiq namoyish etadilar. Buni yosh bolalar ham ko'rib o'tiradi. Ayb hayo degan atamaning dunyoda borligidan bexabarlar. Bu aziz millatning farzandlariga afsuski hayo degan narsani o'rgatmaydilar. 176-chi hikoya: Yaxshi fe'lli xotinlar do'stlariga muborak bo'lsin. Qozi Shurayx tobeinlardan Shobiy hazratlariga shunday nasihat berdi: "Ey Shobiy, agar uylansang, Bani Tamim qabilasidagi bir qizga uylan. Ular qizlarga yaxshi tarbiya berishadi." Shobiy: "Qayerdan bilasan?" deb so'radi. Qozi Shurayx tushuntirdi: "Yosh va bekorchilik paytlarimda Bani Tamim qabilasi tomonga borgan edim. Qaytib kelayotib qari bir ayol bilan yosh qiz o'tirishganini ko'rdim. Qiz g'oyatda chiroyli, latofatli ko'rinar edi. Qizni yaqinroqdan ko'rmoq uchun suv ichi bahonasida ularning oldiga borib suv so'radim. Ayol qizga suv olib kelishni buyurdi. Suv ichgach ul xotindan: "Bu qiz kimning qizi? Ismi nima?" deb so'radim. Keksa ayol: "Bu qiz Xudoyorning qizidir, ismi Zaynab", dedi. "Turmushga chiqqanmi?" "Yo'q, turmush qurmagan." "Allohning amri ila menga berasizmi?" "Kuyov bo'ladigan bo'lsang, so'rab surishtirib loyiq bo'lsang beramiz", dedi.
Bu yerdan uyimga keldim. Qizni ko'rgim keldi. Unga uylanishni ixtiyor etdim. Qarindoshlarimdan birini olib, qizning amakisi oldiga bordik va maqsadimizni aytdik. U yerda qizni surishtirdik. U senga munosib dedilar. Nikoh bo'lgandan keyin Bani Tamim qabilasining ayollari qanday ekanligini yaxshi bilmayman. Boshqa-boshqa muhit, boshqa qabila odamlarimiz deb chin dilimdan pushaymon bo'ldim. Lekin hech kimga aytmay oxiri bahayr bo'lar deb kutdim. Uylandim, kelinni olib keldik. Kechasi qiz menga Afandim, bu akşam kuyov iki rakat namaz okuş gerek. Allah rızası için okuladigan bu namazdan keyin kelinning hayırlı ve baxtli bo'lishini tilashi, Janobi Haqdan ezgulikler, barokat, niyoz etmog'ini tilashi sünnettir dedi. Xo'p, mayli deb iki rakat namaz okudum. Salomdan keyin qarasam u ham namaz okumoqda. Namazlarımızda okup bo'lgach qiz menga bunday dedi. Afandim, men sahroy bir muhitning qiziman. Siz esa boshqa muhitda tarbiya topgansiz. Taqdir bizni birlashtirdi. Sizga o'z muhitingizdan bir qiz, menga esa o'z qabilamdan bir yigit topilar edi. Ammo taqdiri ilohiy shunday ekan, bir-birimizning fe'l-atvorimiz va axloqimizni bilmaganimiz holda taqdir hukmi bilan oila qurdik. Sizdan iltimosim, yaxshi ko'riladiganingiz va mamnun bo'ladiganingiz narsalarni menga aytib qo'ysangiz, sizning istagingizga mos xizmat qilaman, yoqtirmaydigan va xush ko'rmaydigan hollarni ham aytib qo'ying, toki men ulardan saqlanay. Shundan keyin siz menga lutf etib muloyim fe'lli bo'ling. Men ham sizga xotinlik vazifalarimni o'rniga qo'ymoq uchun astoydil harakat qilay. Agar men o'z vazifamni bajarmay, tambanlik va itoatsizlik qilsam, meni otamning uyiga qaytarib yuborishingiz mumkin. Buning uchun hech xafa bo'lmayman. Boshga tushganni ko'z ko'rar, boshga tushsa yig'lamas dedilar. Men sizdan shularni iltimos qilaman. Janobi Haqdan bir-birimiz uchun xayrli va barokatli turmush qurishimizni tilayman. Islomiy bir oila hayoti ila yashamog'imiz uchun duo qilaman. Men, xonim, sen menga shunday bir pur ma'no so'zlar aytdingki, agar aytganlaringni ado etsang, meni tolay baland va baxtiyor etasan. Agar so'zingda turmasang, ahvol boshqacha bo'ladi. Men ushbularni istayman. Bunday narsalarni sevaman, undaylarni yoqtirmayman. Men orzu qilganlarimni ado et, xush ko'rmaganlarimni yashirib ko'rsatma. Qiz, qarindoshlarimning kelib ketishlarini xohlaysizmi? Men uzoq turmaslik sharti bilan mayli, lekin tez-tez kelishini xohlayman. Qiz, qo'shnilarimdan kimlar kirib chiqa oladi? Xohlamaganingiz bilan ko'rishmayman. Men falon qo'shnilar chiqishi mumkin, ular nomusli va dindor odamlardir. Falon kimsalarni xohlamayman, ularning hayoti yaxshi emas, islomiy emas, undaylarning uyimizga kelishlari yaxshilik keltirmaydi. Bunday mezonlar bilan qurilgan oila qisqa vaqt ichida bir jannatiy xonadon bo'ladi. Biror yil o'tgach, bir kun uyimga kelsam, bir keksa ayol mehmon bo'lib o'tirgan edi. U uy sohibasiga qizim bunday qil, unday qilma deb nasihat qilar edi. Men xotinimdan bu kim deb so'radim. Xotin, qaynonangiz dedi. Men qaynonamning qo'lini o'pib hurmat va ehtirom ko'rsatdim. Keksa ayol xotiningdan mamnunmisan deb so'radi. Men juda mamnunman. Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Juda ham yaxshi farzand yetishtiribsiz. Bundan yaxshisi bo'lmaydi. Nihoyatda mamnunman dedim. Bunga javoban qaynona, men uni jannatdagi oila go'shasida o'stirganman o'g'lim. Ayolning badfelligidan Alloh saqlasin. Qarindoshlarimiz sizni ko'rgani kelishmoqchi, qachon kelishsin deb so'radi. Men istagan kunlari kelishsin. Uyimning to'ri ularniki dedim. Qaynona har yili bir marta kelib nasihatlar qilib ketarkan, Qozi Shurayx u xonim bilan rosa 20 yil turmush qurdi. Bu vaqt ichida xotinining birorta aybini ko'rmadi. Ularning bir qo'shnilari bor edi. Ul uy sohibining xotini badfel, tarbiya ko'rmagan bo'lib, uylarda har kuni g'avg'o va janjal bo'lardi. Ularning holini ko'rgan Qozi Shurayx o'zining suyukli xonimi Zaynab sharafiga uni madh etib bunday deb yozgan ekan. Zavjalar ichinda Zaynabim tanho, qo'lim sinsin unga ko'tarsam goho, adolatsizlikdir beayib urmoq, Zaynabimga munosib mat etib turmoq, xotinlar ichidan u bir quyoshdir, boshqa barcha xotinlar yulduzga eshdir, quyoshning yonida yulduzlar uchar, erkak saodati uyida bo'lar, Zaynab itoatli, Zaynab sodiqdir, unga tayoq emas, madhiya haqdir. Mana shunday fe'li go'zal, tarbiyasi go'zal ayollarning vafotlaridan keyin ham yaxshiliklari madh etilib she'rlar yoziladi. Kitoblarda o'rnak qilib ko'rsatiladilar. Xayrli duo qilinadi. Izoh va o'git. Ey uyida jannat misoli huzur istagan. Bu hikoyada shunday bir o'gitlar borki, ular bir insonning uyini jannat misoli huzur manbai qila oladilar.
Payg'ambar alayhissalom musulmonning uyi jannat bog'idan bir bog'chadir demishlar. Shuning uchun qozi Shurayxning qaynonasi qizini jannatda o'stirdim degani shu hadisga ishoradir. Uyingni jannat bog'chasi etsang, farzandingni gul kabi parvarishlaysan. Ko'rinishi go'zal bo'lgani uchun emas, fe'li go'zal, axloqi yaxshi bo'lgani uchun ayol e'zozlanadi. Chunki mol dunyo tugaydi, go'zallik o'tib ketadi. Qizlarning onalari, qarindosh urug'lari bu hikoyani o'qib ibrat olmoqliklari zarur. Ammo 21-asr mezoni bunga to'g'ri kelmas. Bo'lajak kelin boy, bo'yalgan, tuzangan bo'lsa bo'ldi. Qiz olinayotganda oilasining dini va axloqi yashash tarzi o'rganilishi kerak. Qo'ni qo'shnilarning so'zlari e'tiborga olinishi zarur. Bu ko'rinishi chiroyli qo'shnilardan emas, balki dini axloqi bor odamlardan so'raladi. Qiz beruvchi ham kuyovning dini axloqini bilish kerak. Bu ishlarda yolg'on ishlatilmasligi lozim. Umuman islomda yolg'on ishlatib bo'lmaydi. Bu ishda esa ayniqsa yolg'on bo'lmasligi kerak. Chunki shu yo'l bilan islomga xizmat etuvchi o'g'illar, qizlar yetishadilar. Sevgili Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam sahobalariga qarata axlatxonada bitgan guldan ehtiyot bo'ling deganlar. Ashob, axlatxonada bitgan gul qanday gul, yo Rasululloh dedilar. Payg'ambar alayhissalom yomon muhitda, islomiy tarbiyadan uzoq, axloqsiz bir oilada yetishgan go'zal ayol deb marhamat qildilar. 177-chi hikoya dindor qiz insonni mas'ud etadi. Imom Muhammad hazratlari o'g'illariga falon odamning ikki qizi bor, biri juda go'zal, boshqasi o'rtacha. Sizga qaysi birini so'rayin? Bu ikki qizdan qaysi birini munosib ko'rasiz? Dedilar. Buyuk imom hazrati Ahmad ibn Hanbal dinni qaysi biri yaxshiroq biladi deb so'radi. O'rtacha go'zallikdagisi dinni juda yaxshi biladi, diniy hayot kechiradi, din amrlarini ado etadi deb javob berdilar hazrati Hanbal. Hazrat Imom Ahmad ibn Hanbal, unday bo'lsa dinni yaxshi bilganini menga nikoh eting. Dindor bo'lganini istayman, chunki u insonni mas'ud etadi. Dindor bo'lmagani havoyi va nafsoniy istaklarining asiridir. Johillar qancha go'zal bo'lsalar ham xonadonga xayr kelmaydi deb dindor qizni munosib ko'ribdi. Izoh va o'git. Hazrat Imom bu qissada dindor, iymonli ayolning eri va oila a'zolarining muhabbatini qozonishi, o'zining vazifalarini jon dili bilan ado etishini anglatmoqda. Dinini bilgan erining ko'nglini oladi. Dinini bilgan kattalarga hurmatda, kichkinalarga marhamatli bo'ladi. Iymonsiz johil xonimlar inson boshiga balo bo'lib, butun oila a'zolari xuddi jahannamga tushgan, jahannamga tushganday bo'ladilar. 178-chi hikoya: nikoh kunlari betob bo'lib qolgan aqlli ayol. Bir vaqtlar bir odam oqila, aqlli va go'zal xonimga oshiq bo'lib qoldi. U kishi ham aqlli, esli odam edi. Afsuslar bo'lsinki, bu hol uzoqqa cho'zilmadi. Mahbubasi nikoh kunlari yo'q, kasal bo'lib qoldi. Kasallik natijasida qizning husn malohati yo'qoldi. Yuzlari dog' bo'lib, nimalardir toshib ketdi. Qizni tabiblarga ko'rsatdilar, chora topilmadi. Hakimlar bu chechakka o'xshagan kasallik dedilar. Qiz yigit bilan turmush qurmaslikka ahd qildi. Uyalib yigit ko'ziga qaray olmasdi. Ayanchli vaziyatda kuyov ham kasal bo'lib qoldi. 1-2 kun o'tgandan so'ng ko'zlarim ko'rmay qoldi deb zorlana boshladi. Qizning rahmi kelib unga turmushga chiqishga rozi bo'ldi. Ular turmush qurdilar. Bu ikki aqlli juft baxtiyor hayot kechira boshladilar. Oradan necha yillar o'tib, ayol yana qattiq kasal bo'lib qoldi. Shifo topilmadi. Ajali yetgan ekan vafot etdi. Xotini vafot etgandan ko'p g'am chekkan vafodor erining endi ko'zlari ochilib ko'ra boshlagani ma'lum bo'ldi. Yaqinlari, qarindoshlari bunda qanday hikmat borligini so'raganlarida, "U odam buning sababi oilada uylanmoqchi bo'lgan qayilig'im kasalligi tufayli men bilan yashashga ko'navermagach, uni xastalik asoratidan, siqilish tuyg'usidan qutqarish uchun o'zimni ko'rlikka solgan edim," dedi. Izoh va o'git. Baxtli oilada er va xotin bir-birlarini yaxshi tushunganligi ko'rinib turibdi. Chunki mas'ud va baxtiyor bo'lmoqlik uchun har ikki tarafning ham sog'lom, bardam bo'lmog'i kerak. Bu imtihon dunyosida esa bu ne'mat juda oz baxtiyorlarga nasib bo'ladi. Birovning oti bo'ladi-yu aravasi bo'lmaydi. Birovning aravasi bo'ladi-yu oti bo'lmaydi. Bu o'tkinchi dunyo shunday, doimo baxt kulib boqavermaydi. 179-chi hikoya: er qadrini bilgan xotin. Faqir bir odam o'z qishlog'idagi hamma xonadonlarning sigirlarini to'plab yaylovda boqib berardi. Uning og'irligi birovga tushmasdi, oilasini shu mehnati bilan boqardi. Bu choponning ahvolini tushunadigan, erining qadrini biladigan farosatli, oqila xotini bor edi. Shuning uchun qishloqda u eng baxtiyor odam hisoblanardi.
qishloqda kimki xotinidan jahli chiqsa, bor cho'ponning xotinidan ibrat olib kel der edi. Kunlardan bir kun qishloq og'asi xotinidan xafa bo'ldi. Og'a xotini ila janjallashib, "Ey gapga tushunmaydigan befahm xotin, borib qishlog'imiz cho'ponining xotinidan ozgina bo'lsa ham aql o'rgan. U faqir xotindan ibrat ol, er qadrini o'rgan," dedi. Uning xotini cho'ponning xotinidan nimani o'rganaman? Eri cho'pon bo'lsa, o'zida na hunar, na fazilat bor deb qarshilik ko'rsatdi. Og'a jahl bilan ishiga ketdi. Uning xotini keyin bezovta bo'lib qoldi. O'rnidan turib cho'ponning xotinini hamma ta'riflaydi, bir ko'rib kelay deb ularning uyiga bordi. Shu payt cho'ponning xotini hovlidagi oftobda turgan idishdan suv olib ichar edi. Og'aning xotini, "Shu suvdan menga ham ozgina bering," dedi. Cho'ponning xotini, "Bu suv isib qolgan. Sizga muzday suv olib kelaman, biroz kuting," dedi. Og'aning xotini, "Mayli, lekin siz o'zingiz nega isib qolgan suv ichmoqdasiz?" deb so'radi. Cho'pon xotini, "Xonim, bu onlarda erim jalada jaziramada yuribdi. Quyoshda qizigan meshchasidagi suvdan ichayotgandir. Erim u yerda isigan suvni ichsa-yu, men bu yerda sovuq suv ichsam xotinligim qayerda qoldi?" deb javob berdi. Izoh va o'git. Ey haq yo'lchisi, bu cho'ponning farosatli, ahvolni tushunadigan, er qadrini biluvchi xotiniday oqila xotin yer yuzida qanday baxtiyor odamga nasib etarkan. Bunday baxt, mol-mulk, boylik, davlatmandlik, xonlik, beklik, xojalik, o'qigan, martaba sohibi bo'lish bilan qo'lga kiritiladigan davlat emasdir. Ba'zan 2 kere 2ning 4ligini bilmaydigan odam ilmli, farosatli, oqila ayolga er bo'ladi. Xuddi ushbu hikoyadagi cho'pon misoli. Sevgili payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam o'z hadis shariflarida, "Dunyo bir mato, eng ko'p ehtiyoj qondiriladigan bir yerdir. Dunyoning eng xayrli zaruratidan biri esa soliha bir ayoldir," deyiladi. Bu bir haqiqatdirki, dunyoda eng katta baxt, eng qadrli borliq, aqlli va farosatli, xushfe'l, soliha bir ayolga sohib bo'lishdir. Eshitganingiz ushbu hadis sharif ma'nolaridan bu haqiqatni o'rganasiz degan umiddamiz. 180-chi hikoya: yolg'onchining uyi yonsa-da hech kim ishonmaydi. Bir vaqtda cho'pon yigit, "Suruvlarimga bo'ri tashlandi, bo'ri, bo'ri," deb yolg'ondan dotladi. Qo'shni cho'ponlar tezda to'plandilar, ammo hech qanday bo'ri yo'q edi. Qo'shni cho'ponlar, "Bo'ri qani, qayerda?" deb so'radilar. Yolg'onchi cho'pon, "Yolg'ondan baqirdim, sizlarni aldadim," dedi. U yana bir kun, "Bo'ri, bo'ri, bo'ri qo'ylarimni talamoqda," deb baqirdi, ammo qo'shni cho'ponlardan birortasi yordamga kelmadi. Yolg'onchi cho'ponning yolg'on so'zlaridir deb o'yladilar. Aslida o'sha kuni cho'ponning suruviga bo'ri oralagan edi. Bo'ri yolg'onchi cho'ponning qo'ylarini bo'g'ib yeb ketdi. Izoh va o'git. Darhaqiqat, yolg'on barcha yomonliklarning boshidir. Yolg'onchining uyi yonsa hech kim ishonmaydi deb bekor aytmaganlar. Ey haq yo'lchisi, dinimizda yolg'on so'zlash qat'iyan man etilgan. Musulmonlikda yolg'on so'zlash eng katta gunohdir. Yolg'onchi yolg'onning zararini bu dunyoda ko'rgani kabi uning oxiratda bo'ladigan yeri jahannamdir. Aqlli inson uchun ushbu kichik hikoyadagi ibrat darsi yetarli deb o'ylaymiz. Aqlli insonlar eng kichik hodisadan ham ibrat ola biladilar va o'zlariga baxtli bir kelajak hozirlaydilar. Aqlli inson doimo yolg'on so'zlashdan o'zini tiyadi. 181-chi hikoya: boylikmi, oqila xonimmi? Bir vaqtlar Bag'dodda yuz bergan kuchli yong'inda boyning hamma boyligi kuyib kul bo'ldi. Butun mol dunyosining bir pasda yo'q bo'lganiga chidamagan odam Bag'dod ko'chalarida faryod va fig'on chekib yig'ladi. U odam ham yig'lardi, ham uyiga qarardi. Bu falokatni ko'rib, uning qarshisidan bir oqil odam chiqib debdi: "Ey do'stim, bu kapkatta odamga yig'lash nimasi? Uyi yongan odam, men yig'lamay kim yig'lasin? Bir zumda hamma molu mulkim kul bo'ldi, ketdi. Bir lahzada faqir va qashshoq bo'ldim," dedi. Ko'pni ko'rgan, kechirgan oqil odam, "Ko'p g'am chekma, umr yo'ldoshing qanday? Aqllimi? Erining dardi, erining kayfiyatini, erining qadrini biladimi?" deb so'radi. Uyi yongan kishi bir zum o'ylanib qoldi va, "Ha, bu jihatdan baxtiyorman. Allohga shukr, farosatli, soliha xonim bor," dedi. Ko'rgan kechirgan kishining xotini, afsuski, ko'ngildagidek emas, bu jihatdan baxtsiz edi. U uyi kuygan odamga bunday debdi: "U holda nega yig'laysan, ey nodon? Bu dunyoda mato uchun ham ko'z yosh to'kadimi? Men shunday bir xotinga uylanganmanki, aqlli kalta, er qadr qimmatini bilmaydi.
Sen falokatning nimaligini bilmaysan. Sen aqli kalta, tili uzun, jag'i tinmas bir xotinga uylangin, o'shanda bilasan falokat nimaligini. Do'konlaring yonibdi, nima bo'pti? Sen sog' bo'lsang, hammasini topasan. Yoningda ko'ngildagidek xotining senga madadkor bo'lib, ma'naviy quvvat berib turgandan keyin tezda o'zingni o'nglab olasan. İzah va o'git. Yuqorida keltirilgan bu hikoyadagi izohda ushbu hadisi sharif bor edi. Dünya faydalanadigan yerdir. Dünyaning eng faydalanadigan zaruratlardan biri esa soliha va ko'ngilga muvofiq keladigan ayoldir. Ko'ngilga xush kelgan ayolga uylanilgan bo'lsa, dünyaning barcha ishlari to'g'ri yo'lga kirdi demakdir. Ota-bobolarimiz ikki ko'ngil bir bo'lguncha somonday sarson bo'lur deganlar. Demak, turmushdagi barokat umr yo'ldoshining qandayligiga ham bog'liqdir. 182-chi hikoya. Aql degani mana bunday bo'ladi. Hajjoj zolim bir kuni hamsuhbatlari bilan dala sayriga chiqdi. Hamsuhbatlari orqaga qaytdilar. Hajjoj yakka o'zi qoldi. Shu asnoda bir qari odamga yo'liqdi. Hajjoj chol bilan biroz bahs etib hazillashishni istadi. Oralarida quyidagi suhbat bo'ldi. Hajjoj cholga qayerliksan dedi. Chol shu qishloqdan Bani Ijil qabilasidanman deb aytdi. Hajjoj hokimlar to'g'risida nima deysan dedi. Chol Allohning qahri kelsin ularga. Hammasi orsiz zolim dedi. Hajjoj, mayli, Hajjoj haqida fikring qanday deb so'radi. U hammasidan ham zolim. Hajjoj hammasiga qaraganda olchoqroq. Alloh Hajjojning ham boshqa zolimlarning ham ta'zirini bersin, ildizlarni quritsin deb javob berdi. Hajjoj, "Ey chol, bilasanmi men kimman?" debdi. Chol, "Qayerdan bilaman? Bir martabali zotdirsan" deb aytdi. Hajjoj, "Men Hajjoj bo'laman" dedi. Chol qurboning bo'lay ey hukmdorim, sen ham bilasanmi men kimman debdi. Hajjoj qayerdan bilay sen kimsan dedi. Chol men Bani Ijil qabilasining eng mashhur tentagi Amr o'g'li Zayd deganlari bo'laman. Har kun shu soatlarda qattiq jinniligim tutib qoladi deb javob berdi. Hajjoj cholning bu javobidan mamnun bo'ldi. Bu javobdan shu qadar xushvaqt bo'ldiki, qahqah urib kuldi va ushbu oqil qariyaga hadiyalar berib ko'nglini ko'tardi. Izoh va o'git. Ey haq yo'lchisi, aql deganlari mana bunday bo'ladi. O'z sohibini eng halokatli paytlarda qutqarib qoladi. Aql degani ana shunday bo'lmog'i kerak. Qosh qo'yaman deb ko'z chiqarmoq aqlli odamning ishi emas. Hajjojning qo'lida ana shunday aql quroli bilan qutulmoq mumkin. Yo'qsa kalla ketadi. 183-chi hikoya. Inson pokiza bo'lmog'i lozim. Siz xotinlaringizning pokiza kiyinishlarini sevganingiz kabi, ular ham sizning pokiza kiyinganingizni ko'rishni istaydilar. Hazrati Umar. Bir kuni Amir al-Mu'minin Hazrati Umarning huzuriga bir xotin keldi va qo'li bilan ko'rsatib, "Yo Amir al-Mu'minin, bu kishi mening erim bo'ladilar. U bilan qurgan turmushimizni o'ylab ko'rdim. 3 oydirki, bular bilan birga totuv yashash uchun ko'p harakat qildim. Ammo erimda bunga rag'bat ko'rmadim. 3 oy davomida bir-birimizni tushuna olmasligimizga aqlim yetdi. Biz ajrashamiz," dedi. Hazrati Umar qarshisida indamay turgan odamdan so'radi. "Xotiningga nima deysan?" U odam, "Yo Amir al-Mu'minin, mening hech qanday shikoyatim yo'q. Men ajralishni istamayman," dedi. Hazrat Umar ahvolini yaxshi tushundi. U odamning kiyinishi yaxshi emas, g'alati edi. Hazrat Umar u xotinga, "Hozir uyingga ketganda birozdan keyin kelasan. Biz ering bilan ozgina suhbatlashib olamiz," dedi. Hazrat Umar u odamni hammomda yuvintirib, uqalab, toza kiyimlar kiygizishni, chiroyli ko'rinishga keltirishni buyurdi. U odamni pokiza bir holga keltirdilar. Picha vaqt o'tgach xotini keldi. Erini bashang kiyimlarda chiroyli bo'lib ketganini ko'rgan ayol beixtiyor quvonib ketdi. Hazrati Umar, "Xonim, mana eringiz, endi xushchaqchaq, suyunib uyingizga boring," dedi. Xotin erining qo'lidan ushlab, "Yuring ketamiz," dedi. Xalifa Hazrati Umarga ko'p rahmatlar aytib uylariga ketdilar. Mu'minlarning xalifasi Hazrati Umar roziyallohu anhu u yerda hozir bo'lganlarga, "Sizlar oilalaringizning, ya'ni ayollaringizning yaxshi va pokiza kiyinib, sizni kutib olishlarini sevganingiz kabi, ular ham sizni pokiza va yaxshi kiyinganingizdek zavq oladilar. Sizlarni yasangan bir holda ko'rishni istaydilar," dedi. Izoh va o'git. Islom dini ulug'vorlik dinidir. Shaxsiyat dini o'zligini taniganlari dinidir. Ayol ayol kabi xotin kishiga munosib qiliq va qiyofada bo'lmog'i kerak. Ayol ham pokiza, ham ayolga yarashadigan bir ko'rinishda bo'lishi kerak. Musulmonman degan ayol musulmon ayoli kabi bo'lsin. Erkak erkak kabi, erkakka xos bir ko'rinishda bo'lsinki, erkak erkakka yarashgan xulqda va qiyofada bo'lmog'i kerak. Islom o'lchovi
mezoni shu. Islom dini ayollik qiyofasidan ayrilgan ayollar bo'yniga la'nat halqasini osadi. Erkaklarga nisbatan ham shunday. Erkak erkak qiyofasidan ayrilsa, uning ham bo'yniga tovuq la'nat osiladir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerde buyurganlar üç kimse vardır ki cennete girmeydi. Ona ve otasiga mehrsiz itoat qilmagan. Dayus yani bilib turib xotinini yomon yo'lga kirgizgan. O'zini erkakka o'xshatgan ayol. 184-chi hikoya yig'lab ko'zlari ko'r bo'lgan aqlli qiz. Bir kuni bir zot Hasan Basri hazratlari huzurlariga kelib yolvordi. Hazratim Alloh uchun bizga yordam bering dedi. Hazrat İmam Hasan Basri, qanday dardin bor? Senga qanday yordam qilay? Agar dardingni va ehtiyojingni, istagingni aytsang, senga yordam berishim mumkin dedi. U odam, Hazrat, mening juda aqlli bir qizim bor. Endi bo'lsa bu aqlli qizimga nimadir bo'ldi. Kecha kunduz yig'laydi, Qur'on o'qiydi, yig'laydi. Mana endi ko'zlari yaxshi ko'rmay qoldi. Ko'r bo'lib qolmasa deb qo'rqaman. Sizdan o'tinib so'rayman, bir borib ko'rib qizimga nasihat qilib qo'ysangiz dedi. Hasan Basri hazratlari rozi bo'ldilar. Ul odamning uyiga bordilar. Hasan Basri qizga, "Qizim, nega yig'laysan? Yig'layversang ko'zlaring ko'r bo'lishi mumkin. Nega yig'lashingning sababini bizga aytsang, senga yordam beramiz. Iltimos qilsam sababini aytasanmi?" dedi. Qiz, "Hazrat, men sog'man. Hech qanday xastaligim yo'q. Ko'zlarimning ko'r bo'lay deyishiga ikki sabab bor. Bu ko'zlarimiz oxirat olamida Alloh taoloni yo ko'radi yo ko'rmaydi. Agar janobi haqni ko'rish ne'matiga erishsa, buning uchun minglarcha ko'z uni ko'rmoq uchun fido bo'lsin. Agar ko'rmasa, u holda Alloh taolo o'z zotini ko'rishga loyiq etmagan ko'zlarni ko'r qilsin. Allohni ko'rmaydigan ko'zni ko'zim bor deb nima qilaman?" dedi. Hasan Basri hazratlari bu javobdan juda hayajonlandi, ko'zlaridan yoshlar oqdi va bunday dedilar: "Nasihat qilgani kelgan edik, o'zimiz nasihat oldik. Hakim bo'lish uchun kelgan edik, hakimimizni topdik." Izoh va o'git: "Ey haq yo'lchisi, buni hidoyat deydilar. Xayrli va solih avlod deb shunday farzandlarini ataydilar. Ota-onani jahannamdan qutqaruvchi avlod mana shu avloddir. Bu avlod hidoyat yo'lida, din yo'lida, Qur'oni Karim yo'lida yuruvchi avloddir. Alloh uchun yosh to'ka oladigan avloddir. Jahannam yuzini ko'rmaydigan avloddir." Sevgili payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam hadis shariflarida Alloh uchun yig'lagan ko'zlarni jahannam olovi yondirmaydi deganlar. Alloh uchun ko'z yosh to'ka bilish jannatga yo'llanma olmoqlikdir. Bu yo'l payg'ambarlar yo'lidir, avliyolar yo'lidir. Har qanday o'g'lon ham bunday ko'z sohibi bo'la olmaydi. Bir kuni bir odam Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan so'radi: "Yo Rasululloh, jahannamdan qanday saqlansa bo'ladi?" Sevgili payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bunday deb javob berdilar: "Ko'z yoshlaring bilan saqlanasan, chunki Allohga bo'lgan muhabbatdan Alloh uchun yig'lagan ko'zlarga jahannam alangasi hech qachon tegmaydi." Ota-bobolarimiz aql yoshda emas, boshda deb bejiz aytmaganlar. Haqiqatan ham shundaydir. Ba'zi yosh qizlarimiz sochlari oppoq keksa ayollarga qaraganda ko'proq narsani tushunadilar. Bunday qizlarning so'zlarida chuqur ma'no bo'ladi. Hidoyatga erishganlarning nishonasi bor. Ey haq yo'lchisi, inson bir marta shayton quli bo'lmasin. To'g'ri yo'ldan ketish nasibi bo'lmagan benasiblar hidoyat ahlini yomonlaydilar. Ey Alloh deganlar, Alloh bir quliga iymon va hidoyat nasib etgan bo'lsa, undan ortiq buyuk ne'mat, undan ortiq davlat bo'lmaydi. 185-chi hikoya: yaxshilik qilgan yaxshilik ko'radi. Bir vaqtlar kemada dengiz sayohatiga chiqqan ikki do'st dengizga tushib ko'rdilar. Shu vaqt to'lqin kuchayib ketdi. Yo'lovchilar hammasi baqirib-baqirib ketishdi. Kema darg'asi darhol dengizga o'zini tashlab do'stlardan yoshrog'ini qutqarib qoldi. Boshqasini qutqarishga esa harakat qilmadi. Ikkinchisi cho'kib ketdi. U yerdagilarning bir qanchasi darg'aga: "Darg'a, agar tezroq harakat qilganingda ikkinchi odamni ham qutqarsa bo'lardi. Juda imillading" dedilar. Darg'a bunday javob berdi: "Menga yaxshilik bilan quloq soling. Bu yigitni qutqarishni xohlagan edim, qutqardim. Ketishini xohlagan edim, u cho'kib ketdi. Chunki uning ko'p yomonligini ko'rganman. U meni ranjitgan, ko'nglimni og'ritgan. Shuning uchun uning cho'kib ketishini istagandim" dedi. Izoh va o'git: "Ekkaningni o'rasan" dedilar. "Yaxshilik qilgani yaxshilikka erishadi, yomonlik qilgani yomonlikka. Bu dunyo shunday, hisobli dunyodir.
Aqlli musulmonlar o'zlariga nimani munosib ko'rsalar, boshqalarga ham shuni ravo ko'radilar. Yomon ko'rgan ishlarini boshqalarga ham qilmaydilar. Insonlik mezoni shunda. Insonman degan odamga yaxshilik qilish yarashadi. Yomonlik, yaramas ishlardan o'zini saqlash insonning qadr-qimmatini bilishdir. Bu dunyo shunday, qilmishingga yarasha ekan, u dunyo ham xuddi shunday. Zarracha yaxshilik qilgan uning shirin mevasini totadi. Jannatda sollanib yuradi, nashu namo ko'radi. Zarracha yomonlik qilgan ham uning jazosini oladi. Jahannamda chirsillab yonadi. Jahannamga o'tin bo'ladi. Bu dunyoda birovga yaxshilik qilmagan odam oxiratda ham yaxshilik ko'rmaydi. Aqlli odamlar hech kimga zarar yetkazmaydilar. Hech kimga nisbatan yomon niyatda bo'lmaydilar. Hammaga yumshoq va muloyim muomala qiladilar. Yaxshilik qilgan yaxshilik ko'rishini biladilar. Yaxshiga yondashadilar. Yaxshilik qilishni yaxshi ko'radilar. 186-chi hikoya. Qurbonlik qilinishdan qutulgan Abdulloh. Payg'ambar alayhisalomning bobosi Abdulmuttalib Quraysh qabilasining eng ulug'i edi. Ayni vaqtda Makkaning raisi bo'lib hamma hurmat qiladigan bir zot edi. Abdulmuttalib yaxshilik, haqsevarlik tarafdori bo'lib, yomonlik va haqsizlikni hech xushlamas edi. Janobi Haq Abdulmuttalibni yaxshiliklarga vosita etar, xayrli ishlarga rahbar etardi. Shuning uchun Abdulmuttalibning qadri doimo ortib boraverardi. Abdulmuttalib o'z vazifasini yaxshi adolatli ado etar, o'g'rilik qilganning qo'lini kestirar, sharof va zindoni Ka'bani yalang'och holda tavof etishni man qilardi. Shunday yaxshi fe'li uchun qadr-qimmat ham baland bo'lib, hamma uning so'zlariga quloq solardi. Abdulmuttalib tush ko'rdi. Tushida unga bir yerini ko'rsatib, "Mana Zamzam qudug'i shu yerda" dedilar. Bir vaqtlar Ismoil alayhisalom onasi Hojar bilan otasi Ibrohim alayhisalom tomonidan Makkaga ko'chirib kelinganlarida u yerda Zamzam bulog'i chiqqan edi. Jurhumliklarning buyuk Ka'bada qilgan yovuzliklarini ko'rib, Allohning g'azobidan qo'rqib, Makkadan qochgan Amr ibn Xoris tarafidan Ka'baning barcha xazinalari Zamzam qudug'iga tashlanib, uning ustiga tuproq solinib, tekislangan va bilib bo'lmaydigan holga keltirilgan. O'sha zamondan beri Zamzam yo'q bo'lib ketgandi. Abdulmuttalib tushida eshitganiga ko'ra, Zamzamni ochib avvalgi holiga keltirishni istadi. Ammo Quraysh qabilasining ulug'lari botil ishonchlariga tayanib, bunga qarshi chiqdilar. Hatto Abdulmuttalibga "Sen birgina boshing va o'g'lingga ishonib, shu ishni qilmoqchimisan?" deb xafa qilishgacha borib yetdilar. Abdulmuttalibning o'sha vaqtda birgina o'g'li bor edi. Unga yordam beradigan, ko'maklashadigan boshqa hech kim yo'q edi. Abdulmuttalib ko'p siqildi. U qo'llarini ochib, "Yo Rabbiy, menga 10 ta yigit ber. Elim boy bo'lsin, yordamchim ko'paysin. Bu xayrli ishda menga yordamchi bo'lsinlar. Agar niyatimni amalga oshira olsam, ya'ni Zamzam bulog'ining ko'zini ocha olsam, o'g'illarimdan birini sening nomingga, sening rizoliging uchun qurbon qilaman, nazr qilaman. Yo Allohim, bu niyozimni, duoimni qabul et" deb Janobi Haqqa yolvordi. Janobi Haq Abdulmuttalibning duosini qabul etdi. Abdulmuttalib 10dan ortiq 13 farzandlik bo'ldi. Abdulmuttalib o'g'illari o'sib ulg'ayganlaridan so'ng Zamzam bulog'ini topib ochdilar, tuzatdilar. Bu quduq ichidan juda ko'p qimmatli ashyo, oltindan yasalgan kiyik haykalchalar, qilichlar, zirhlar olinib, Ka'baning eshigi oldiga o'yib qo'yildi. Abdulmuttalib Makka aholisini shunday muborak suv bilan ta'min etdi. Shu bilan birga u haj davomida Makkaga kelgan ziyoratchilarga Zamzam suvini tarqatish vazifasini o'zi bajarardi. Tuyalarni sodirib hojilarga sut ulashardi. Abdulmuttalibning bu ishi, bu sharafli xizmati uni barcha qabilalar nazarida yanada yuksaltirdi. Qurayshliklar orasidagi qimmat va qadri esa yanada ortib bordi. Bir kuni Abdulmuttalibga tushdi bir ovoz: "Ey Abdulmuttalib, murodingga yetding. Istaging amalga oshdi. O'g'illaringdan birini qurbon qilaman deb va'da etgan eding, va'dangni bajar" dedi. Abdulmuttalib qo'rquv bilan uyg'ondi. Farzandining o'rniga bir tuya so'yib qurbonlik qildi. Yana tushida: "Ey Abdulmuttalib, va'dangni bajar, o'g'illaringdan birini qurbon qilasan" degan ovozni eshitdi. Abdulmuttalib barcha o'g'illarini chaqirdi, ahvolni ularga tushuntirdi. "10 o'g'lim bo'lsa birini qurbon qilaman degandim. Hozir mendan shuni bajarishimni talab qilinmoqda." O'g'illari Hazrat Ismoil alayhisalom kabi itoatkorlik bilan: "Otajon, biz sizga itoat qilamiz. Oramizdan istaganingizni tanlab qurbonlik qiling" dedilar. Abdulmuttalib o'g'illariga: "Orangizdan qurbon qiladiganimni tanlashim uchun har biringiz o'zingizning ismingizni bitta o'qqa yozib bering" dedi. Abdulmuttalib o'g'illarining ismi yozilgan hamma o'qlarni bir yerga yig'ib qura tashladi. Qurada Abdulloh ismi chiqdi.
Abdulloh qurbon bo'lishi kerak edi, chunki qura unga tushdi. Qurayshliklarning butun diqqati Abdulmuttalibga qaratilgan edi. Ularning ko'zlari hayratdan qotgan edi. Abdulmuttalib eng sevimli kichik o'g'li Abdullohni qurbon etish kerak edi. Abdulmuttalib hech ikkilanmasdan qat'iyat bilan o'g'li Abdullohning qo'lidan ushlab qurbonlik qilinadigan yerga olib bordi. Eng sevgan o'g'li Abdullohni yerga yotqizdi. Pichoqni qo'liga olib, so'yishga tayyorlandi. Quraysh qabilasining barcha buyuklari hayratdan nima qilishlarini bilmadilar va bunday deb baqirdilar: "Abdulmuttalib, bunday qilma, o'z farzandingni so'yma, o'ldirma, bunga bir chora topamiz." So'yra Haybar tarafida bir qari Yahudi borligini va uning bu ishga bir chora topa olishi mumkinligini aytdilar va u yerga bordilar. "Keksa Yahudi, sizda bir insonning qoni, xuni necha pul turadi?" deb so'radi. Qurayshliklar, "Bizda insonning xoni 10 tuyadir," dedilar. Chol, "Hozir qaytib borib 10 ta tuyani tayyorlang," dedi. "Tuyalar bilan Abdulloh xorasiga qura tashlang. Qura tuyalarga tushsa, tuyalarni qurbon qiling. Tuyalarga tushmay, yigitga tushsa, yana 10 tuya qo'shing, toki qura tuyalarga tushgunga qadar shunday davom ettiring." Qurayshliklar qaytib borib cholning aytganini qildilar. Qura hadeb Abdullohga tushaverdi. Tuyalarni har safar 10 taga orttirdilar. Tuyalar soni 90 ga yetguncha qura Abdullohga tushaverdi. Tuyalar soni 100 ga yetganda qura tuyalarga tushdi. Abdulmuttalib qanoat hosil qilmoq uchun qurani 3 marta takrorladi. Qura har safar tuyalarga tushaverdi. Darhol 100 tuya qurbon qilindi. Shundan keyin qurayshliklar bir insonning hunini 100 tuya hisobida qabul qildilar. Shunday qilib olamlarga rahmat o'laroq yuborilgan Hazrati Muhammad sallallohu alayhi va sallamning nurini o'zida jo qilgan va unga ota bo'lmoq sharafiga muyassar bo'lgan Hazrati Abdulloh qurbon bo'lishdan qutuldi. Aynan bobosi Hazrati Ismoil alayhisalomning qurbon qilinishdan qutulgani kabi sevgili payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam bu buyuk hodisaga ishorat etib, "Ana Ibnu Zabihayn, ya'ni men ikki qurbonlik otaning o'g'liman," deganlar. 187-chi hikoya Hazrati Ismoilning qurbon qilinishi. Qisqacha hikoya qilinadigan bo'lsa, Hazrat Ibrohim alayhissalomning o'g'li Ismoilning qurbon etilishi shunday bo'lgan edi. Hazrat Ibrohim alayhissalom farzand ko'rishga juda tashna edilar. Bu hasratda bir kun shunday dedilar: "Ya Rabbi, menga solih avlod ihson qil, bir o'g'il ber." Ya'ni ushbu gap Saffot surasining 100-chi oyatida kelgan. Janobi Haq buyuk payg'ambari Hazrat Ibrohim alayhissalomning duosini qabul etdi. Janobi Haq shu suraning 101-chi oyatida "Biz ham Ibrohimga halim bir o'g'ilning xushxabarini yubordik" deya Hazrat Ibrohim alayhissalomning duosini qabul etganini bildirdi. Hazrat Ibrohim alayhissalomga bir o'g'lon berildi. Hazrat Ibrohim alayhissalom Janobi Haqqa duo qildi. Janobi Haq ham Hazrat Ibrohim duosini qabul etdi. Bu duo va munojatlardan keyin Hazrat Ismoil alayhissalom tug'ildi. Biroz o'tgandan so'ng otasiga yordam berib, birga mehnat qila boshladi. Bir kuni Hazrat Ibrohim alayhissalom tush ko'rdi. Tushida bir ovoz unga: "Ey Ibrohim, bergan va'dangning ustidan chiq, o'g'ling Ismoilni Alloh rizosi uchun qurbon qil," dedi. Hazrat Ibrohim uyg'onib ketdi va taraddudda qoldi. Bu ovoz, bu tush Allohdanmi yoki shaytondanmi? Ya'ni rahmoniymi, shaytoniymi deb shubhalandi. Bu kunga Tarviya nomi berildi. Bu shak shubha kuni demakdir. Hazrat Ibrohim alayhissalom ikkinchi kuni ham xuddi shu tushni ko'rdi. Yana o'sha ovoz: "Yo Ibrohim, o'g'lingni qurbon et, va'dangni bajar," dedi. Hazrat Ibrohim alayhissalom bu tushning Allohdan ekanligiga ishondi va rahmoniy dedi. Bu kunga Orifa nomi berildi. Hazrat Ibrohim alayhissalom uchinchi kuni yana o'sha ovozni eshitdi va Janobi Haqning amrini bajarmoq uchun o'g'li Ismoilni qurbon etishga tayyorlana boshladi. Bugungi qurbon nomi berildi. Hazrat Ibrohim alayhissalom Janobi Haqning bu amrini o'g'liga bildirdi. Qur'oni Karim oyatida aytilganidek, "Bolam, seni tushimda qurbon etayotganimni ko'rdim," dedi. Unga javoban Hazrat Ismoil alayhissalom: "Otajon, buyurilganidek ish tuting, meni qurbon eting. Inshaalloh meni sabr etuvchilardan topasiz," dedi. Hazrat Ibrohim alayhissalom o'g'lini qurbonlik so'yiladigan joyga olib bordi. O'g'li Ismoil alayhissalomni yerga yotqizib, qo'llari va oyoqlarini bog'lab, yuzini berkitgandan keyin qilichdan keskiri pichog'ini 9-10 yashar sevimli o'g'lining bo'g'ziga soldi. Ne ko'z bilan ko'rsinki, pichoq kesmadi. U hayajondan pichoqni toshga urdi. Pichoq toshni bo'lib yubordi. Yana pichog'ini Ismoilning bo'g'ziga soldi. Bu safar pichoq teskari bo'lib qoldi.
Hazrat Ibrohim alayhissalom qarasa, Jibril alayhissalom katta qo'chqor olib kelib, o'g'ling Ismoilning o'rniga bu qo'chqorni qurbon qilasan dedi. Hazrat Ibrohim alayhissalom Jabroil alayhissalom keltirgan qo'yni qurbon qildi va o'g'lining qurbonlikka so'yilishidan qutuldi. Janobi Haq Saffot surasida bu haqiqatni shunday bildiradi. Yo Rabbi, menga solihlardan bir o'g'il ber. Biz ham darhol uni halim bir o'g'il ila xushxabarladik. O'g'il u bilan yo'lga chiqqanida Ibrohim alayhissalom, o'g'lim tushimda seni qurbon qilayotganimni ko'rdim. Bu xususda nima deysan dedi. O'g'li Ismoil, otajon buyurilgan ishni qiling. Meni inshaalloh sabr etuvchilardan, bu imtihonga bo'ysunuvchilardan topasiz dedi. Allohning amriga bo'ysunib, bo'yin egib ota o'g'lini fido etishga, o'g'li esa jonini qurbon etishga tayyor bo'lganida, Xudoyo Ibrohim, sen tushingga sadoqat ko'rsatding. Shubhasiz, biz yaxshiliklarga shunday mukofot beramiz. Haqiqatan bu bir oshkora imtihondir. Ibrohimning o'g'lining o'rniga bir qo'chqor yubordik degan. Hazrat Ibrohim alayhissalomning o'g'li Ismoil alayhissalomni qurbon qilishi haqidagi voqea Qur'oni Karimda shunday bir shaklda bildirilgandir. Janobi Haq ulug' payg'ambari Ibrohim alayhissalomni juda katta buyuk imtihonga tobe etdi. Hazrat Ibrohim alayhissalom esa bu buyuk imtihondan o'tishga muvaffaq bo'ldi. Alloh taolo Qur'oni Karimda Alloh taolo Ibrohimni do'st tutdi degandir. Demak, sevgi qancha buyuk bo'lsa, imtihon ham shuncha buyuk bo'ladi. Do'st Allohga yarasha bir do'st bo'lmog'i kerak albatta. Ushbu do'stlikni biroz sharhlaymiz. Hazrat Ibrohim alayhissalom Namrud tarafidan alangaga otildi. Ammo Gulxan Alloh taoloning amri ila Ibrohim alayhissalomni yondirmadi, chunki Alloh olovga, "Ey olov, yoqma, olovlik xususiyatingni sendan olaman. Mening ulug' payg'ambarim Ibrohimni yoqma, gulzorga aylan" deb amr etdi. Gulxan yoqish, kuydirish sifatini yo'qotdi. Hazrat Ibrohim alayhissalomni yondirmadi, yoqmadi. Qirmizi alangali otash rangorang gullar ochilgan gulzorga aylandi. Hazrat Ibrohim alayhissalom dinsiz bu mamlakatda Namrudda tura olmasdi. Bu dinsiz qavm orasida u qola olmasdi. Alloh buyurgan bir yo'l bilan Hazrat Ibrohim alayhissalom dinsiz bu qavmdan ayrilib Makka tarafiga hijrat qildi. Shu paytlarda yolg'izlik va dushmanlarining ko'pligi uchun hamda farzandga bo'lgan sevgining kuchliligidan Hazrat Ibrohim bunday duo qildi. Yo Rabbi, menga solihlardan bir o'g'il ber. O'g'il mening yordamchim bo'lsin. Meni gunohlardan qo'rsin. Payg'ambarlik vazifasini o'tayotganimda yordamchi bo'lsin. Bu hasratli duoda yana agar bir o'g'lim bo'lsa, dilbandimni senga qurbon qilaman, yo Rabbim deb Allohga so'z berdi. Alloh taolo ulug' payg'ambarning duosini qabul etib, unga yumshoq fe'lli, so'zga quloq soluvchi, solih, yaxshi ishlar qiluvchilardan bir o'g'il berish haqida xushxabar berdi va Hazrat Ismoil alayhissalom tug'ildi. Hazrat Hojar validamizdan Hazrat Ibrohim alayhissalomning Ismoil ismli o'g'li dunyoga keldi. Hazrat Ibrohim alayhissalom nur dastasi kabi o'g'li Ismoilni juda sevardi. Yillar tez-tez o'ta boshladi. Ko'zni ochib yumguncha bir zamon o'tib ketdi. Hazrat Ibrohim alayhissalomning o'g'li Hazrat Ismoil eng suyukli 9-10 yoshlarida edi. Otasining tarbiyasi ila voyaga yetgan bir yorug' yuzli bola bo'lgandi. Hazrat Ibrohim alayhissalom sevimli va halim, yumshoq tabiatli, salim, sog'lom, quloq soluvchi xushfe'l Ismoilga boqib quvonardi. Hazrat Ibrohim alayhissalom bir kuni qo'rqinchli tush ko'rdi. Bu tushini Hazrat Ibrohim alayhissalom qurbon bayrami, keyinchalik bayram qilina boshlangandan 3 kun oldin ko'rgan edi. Tushida bir ovoz, "Yo Ibrohim, eng sevgan narsangni qurbon etasan, o'g'lingni qurbon qil" dedi. Hazrat Ibrohim alayhissalom taraddudda qoldi. Hayajon ila uyg'ondi. Bu dahshatli tush nimani bildiradi, o'yladi u. Bu tush rahmoniymi yoki shaytoniymi deb shubhalana boshladi. Ertasiga yana o'sha ovoz, "Yo Ibrohim, o'g'lingni Alloh uchun qurbon qil. O'g'ling Ismoilni so'y" dedi. Hazrat Ibrohim alayhissalom hayajonda uyg'ondi. "Bu ovoz Rabbimning amridir" dedi. Hazrat Ibrohim alayhissalom 3-chi kuni yana tushida, "Yo Ibrohim, o'g'lingni qurbon qil" degan ovozni eshitib, bu tushining Allohdan kelgan haqiqiy ro'yo ekanligi yana bir bor iqror bo'ldi. Bu kunni qurbon kuni Yawmun Nahr deb ataldi.
hazrati ibrohim alayhissalom tong otishi bilan oilasi hazrati hojarga ey mening suyukli o'g'limning qadrli onasi hojar ismoilni toza chiroyli yuvintir pokiza kiyimlarini kiydir sochlariga xushbo'y mushk anbar sur uni minoga sayr qilgani olib boraman dedi hazrati hojar bu buyuk voqeadan bexabar payg'ambar erining buyrug'ini to'kis bajardi o'g'lini yasantirdi mushk anbar surtdi nur dastasiday bola tayyor bo'ldi Hazreti İbrahim Aleyhisselam bıçağını çarxlab tayyorladı. Çilvir ham oldu. Tonunun içigi berkitdi. Hazreti İbrahim Aleyhisselam suyukli oğlu İsmail Aleyhisselam'ın qolidan ushlab Mino degan muborak yerga olib bordi. Muhtaram ota oldinda, suyukli oğul esa orqada borardilar. Hazreti Hojar validamiz orqalaridan termulib qoldi. To ko'zdan g'oyib bo'lgunlaricha hayrat ila qarab turdi va o'z-o'ziga Ota bola bir-birlariga qanday o'xshaydilar, qanday chiroyli yurib ketmoqdilar deb o'ylab ularning orqasidan. Sog' omon tez keling, meni xavotir oldirmang dedi. Ota bola yo'lda ketishayotganlarda Hazrat Ibrohim alayhisalom o'g'li Ismoil alayhisalomga ahvolni tushuntirdi. Allohning amrini o'g'liga bildirdi. Bolajonim, men seni tushimda qurbon etishimni ko'rdim. Yaxshi o'ylab ko'r, sen bu xususda nima deysan deb so'radi. O'g'li ushbu javobni berdi. Otajon, sizga qanday buyurilgan bo'lsa o'shanday qiling. Inshaalloh meni sabr etuvchilardan topasiz dedi. Hazrat Ibrohim alayhisalom shunday qilib o'g'lining fikrini bildi. Shayton alayhi lana darhol ishga tushdi. Hazrat Ibrohimni bu yo'ldan urmoqchi bo'ldi. Shayton bir Hazrat Hojarga bordi, bir Hazrat Ibrohimga, bir bolaga borib yo'ldan adashtirmoqchi bo'ldi. Ular Alloh amrini bajarmasliklari uchun qo'lidan kelgan barcha ishni qildi. Ammo maqsadiga erisha olmadi. Ular tosh otib shaytonni quvdilar. Mana hozirgacha musulmon hojilar tarafidan u toshlar mal'un shaytonga otilmoqda. Hajga borgan musulmonlarning shaytonga 3 karra tosh otishlari shu paytdan boshlab Hazrat Ibrohimning sunnati bo'lib qolgan. Hazrat Ibrohim alayhisalom qurbonlik qilinadigan yerga kelgunicha ko'zlaridan tinmay ko'z yoshlari oqdi. Hazrat Ismoil alayhisalom otasiga Otajon yig'lamang, yig'lamang dedi. O'g'il fido etish sizdan, jon fido etish esa mendan. Bu ishni tez bajaring, meni tezroq qurbon qiling. Namrud sizni gulxonga otganda siz sabr qilgan edingiz. Alloh sizdan rozi bo'ldi. Men ham Alloh uchun qurbon qilinishga rozi bo'layin. Sabr qilingki Alloh mendan ham rozi bo'lsin. Ey otajon, endi qo'limni, oyog'imni yaxshilab chilvir bilan bog'lang. Jon achchig'i bor-ku, balki sizning ishingizni qiyinlashtirib qo'yarman. Kiyimimning yengini shimarib, etagimni yig'ishtirib qo'ying, toki qonim sachrab bulg'amasin. Pichoqni yaxshilab o'ring, men jonimni tez berayin. Sizning ham ishingiz qulay bo'lsin. Mening yuzimni yerga qaratib yotqizing va yuzimga qaramang, toki otalik shavqati ila ishingiz qiyinlashmasin. Ustimdan ko'ylagimni yechib olib onamga olib borib bering. Mendan salom ayting, ehtiyot qiling, yig'lamasinlar. Ko'ylagimni hidlab-hidlab mening bo'yimdan tasalli olsinlar va Alloh taoloning amriga sabr qilsinlar. Yig'lamasinlar. Hazrat Ibrohim alayhisalom o'g'lining bu vasiyatini eshitib, birinchi duoning qabul bo'lganiga inondi va bunday dedi: "Ey mening sevgili o'g'lim, sen qanday ajoyib bir solih o'g'lonsan. Allohimning amrini ado etishda menga yordam qilmoqdasan." Hazrat Ismoil alayhisalom otasiga otajon qarang, barcha malaiklar bizga qarab keldilar. Qana ularning hammasi sajda qilmoqdalar. Eshiting, bir nimalar demoqdalar dedi. Yo Rabbi, bir payg'ambaring sen uchun o'g'lini qurbon qilish niyatida qo'lida pichoq ushlab turibdi. Hazrat Ibrohim alayhisalom o'g'li Ismoil alayhisalomning istagi bo'yicha uning qo'llarini, oyoqlarini bog'ladi. Ismoilning yuzini yerga qaratib yotqizdi. Qo'lida pichoq bilan bunday dedi: "Yo Rabbi, bu mening jigarpora farzandim, birinchi o'g'lim, ko'zimning nuri, ko'nglimning sururidir. Yo Rabbi, sening rizoliging uchun qurbon qilishimni buyurding. Yo Rabbi, ishimni oson qil, sabru bardosh ber va bismillah" deb keskir pichog'ini o'g'li Ismoilning bo'g'ziga soldi. Ammo ne ko'z bilan ko'rsinki, bu nimasi, pichoq ham kesmasdi. Bu qilichdan keskir pichoq oddiy bir temir parchasi bo'lib qoldi. Ismoilning bo'yniga hech zarar yetkazmadi, bir chiziq tushmadi. Ul nur yuzli ma'sum bola otasiga nima qilyapsiz, qattiqroq bo'lsin dedi. Hazrat Ibrohim alayhisalom: "Yo'q, yo'q o'g'lim, pichoq kesmayapti" dedi. Ismoil alayhisalom: "Otajon, pichoqni bor kuchingiz bilan tortingki, kessin" dedi. Hazrat Ibrohim alayhisalom qaytadan bor kuchi bilan o'tkir pichoqni sevimli o'g'li Ismoilning bo'g'ziga tortadi, ammo bu safar pichoq kesmay teskari bo'lib oldi. Hazrat Ibrohim alayhisalom pichoqni toshga urdi, tosh bo'linib ketdi.
etni kesmegen bu bıçak taşına olsan yine hiç güç işletilmeyi kesip taşladı. Şu payet bıçaktan bir ses geldi. Ey İbrahim, Namrud seni gülhange attı, alov seni nege yakmadı? Hazreti İbrahim Aleyhisselam Allah alovga yakma deyip amir etgeni üçün dedi. Bıçak, ya İbrahim, men ham Rabbimden kesme deyip buyruk aldım, kesmeymen dedi. Şunday bir hayecan, hayrat içi de Hazreti İbrahim Aleyhisselam kulağı gürülle bir ses geldi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hazreti İbrahim Aleyhisselam avaz gelgen tamangi karagan edi. Ne göz bilen kursun ki, Hazreti Cebrail Aleyhisselam katta bir qo'chqorni qo'lida ushlab uchib kelmoqda. Hazreti İbrahim Aleyhisselam La ilahe illallahu vallahu akbar deb Cebrail Aleyhisselamni kutib oldi. Ushbu hayajonli onda nur yuzli qurbonlik bola Hazreti İsmail Aleyhisselam ham Allahu akbar va lillahil hamd dedi. Hazreti Cibril Aleyhisselam qo'chqorni Hazreti İbrahim Aleyhisselamga uzatib, "Ya İbrahim, bu qo'chqor Rabbining hadiyasidir. O'g'ling Ismoilning o'rniga shuni qurbon qilasan. Rabbining Alloh taolaning amri shunday" dedi. Hazreti İbrahim Aleyhisselam bu katta qo'chqorni qurbon qildi. Bu qo'chqor jannatda rosa 40 yil boqilgan qo'chqor edi. Bu qo'chqor Hazreti Ismoil Aleyhisselamga badal bo'lgani uchun Hazreti İbrahimga yuborilgan qo'chqor edi. Janobi Haq Hazreti İbrahim Aleyhisselamni katta Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın katta bir imtihan kılgeni ayet-i kerimelerde bildirilgendir. Hazreti İbrahim Aleyhisselam bu imtihandan şeref bilen otkenliği hem ayetlerde bildirilgendir. Ey cennet istegen, ey Allah'ını sevmen, men hem Müslüman men diye mumin kardeşim. İman şundayı bulmağa gerek. Allah Ta'ala yolda fida buluşki tayyar iman sahibi bulu olsan, Allah'tan kirligen imtihanlardan utalasan. O'ylab ko'r, Alloh taolo Hazrati Ibrohimga biz uchun o'g'lingni qurbon qil deb amr etdi. Ul ulug' payg'ambar amrini ado etdi. Birgina o'g'lini, sevimli o'g'lini qurbon qildi. Boshqa farzandi ham yo'q. Alloh taolo senga minglarcha qurbonlik qilishing mumkin bo'lgan davlat, boylik berdi. Sen esa birgina hayvon so'yib qurbonlik qilmaysan. Senga jahannam otashidan boshqa nima yarashadi? Alloh bergan ne'matlarga tashakkur etmagan, o'z holiga shukr qilmagan odam nonko'r odamdir. Nonko'rlarning yeri jahannamdir. Sen Alloh uchun bir kichkinagina qurbonlik qilmasang ham Alloh seni jannatiga qo'yadimi? Aslo qo'ymaydi. Eshit, payg'ambarimiz qanday buyurganlar. Imkoniyati bo'lsa ham qurbonlik qilmagan bizning masjidlarimizga kelmasin. Masjidlarga kelmagan odam dindan chiqqanidir. Demak, badavlat bo'lsa ham qurbon ibodatiga yaqinlashmagan. Alloh uchun bir hayvonni so'ymaslik sekin-asta dindan uzoqlashishga sabab bo'ladiki, buning oxiri dinsizlikka olib boradi. Dinsizlarning borar yeri jahannamdir. Alloh har kimni iymoniga ko'ra imtihon etadi. Allohning eng buyuk imtihonlari payg'ambarlarga bo'lgan. Keyin iymonli musulmonlarga, iymonlilarga nisbatan imtihonli bo'ladi. Iymonlarga nisbatan imtihon bo'ladi. Dinsizlar imtihon etilmaydilar. Alloh mu'minlarni, musulmonlarni yerda buyukroq darajaga erishsinlar deb imtihon qiladi. Qarang, Hazrat Ibrohim alayhisalomning muborak ismi ul buyuk fidokorligi to qiyomatga qadar yod etiladi. Uning qurbon sunnati, shaytonga tosh otish sunnati, takbir keltirish sunnati so'nggi payg'ambar Hazrat Muhammad sallallohu alayhi vasallamning ummatiga ham sunnat bo'lib qoldi. Alloh yo'lida har qanday narsasini fido qila oladigan bir iymonga sohib bo'lish mumkinligini bu voqealardan o'rgansak bo'ladi. Alloh bizlarni ham o'z yo'lida hamma narsamizni fido qila oladiganimiz bir iymon sohibi qilsin. Amin. 188-chi hikoya: Ka'bani buzishni istagan dinsiz. Abrahaning boshiga tushgan kulfatlar. Tarixda Fil yili nomini olgan bu favqulodda voqea arablar hayotiga juda katta ta'sir o'tkazdi. Shuning uchun bu voqeaga fil voqeasi, sodir bo'lib o'tgan yilni esa fil yili, fil sanasi deb atadilar. Aqllarni dahshatga soladigan bu voqea taqvim boshi sifatida qabul etildi. Oradan 14 asr o'tgan bo'lsa ham, hozirgacha tarixiy asarlarda fil yili eslatib o'tiladi, qayta-qayta yoziladi. Chunki bu hozir oddiy bir hodisa emas. Bu voqea butun bashariyat uchun saodat eshiklarining ochilishini ko'rsatuvchi bir mo'jizadir. Sevgili Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam makkaliklarning taqvim boshi etib qabul qilganlari fil sanasida fil voqeasidan 50-55 kun keyin dunyoga keldilar. Fil voqeasi bu xayrli tavalludning bir xabarchisi, kelajakda buyuk voqealar bo'lishining bir mujdachisi, xushxabarchisidirki, dunyo bo'lgandan beri bunday voqeani ko'rmadi. Bu voqeani yodingizda tuting, hech unutmang, hech
Hazreti Muhammed aleyhisselamga nozil bo'linadigan Qur'oni Karimda bu voqea mustaqil bir sura, Fil surasi ila anglatiladi. Habashistonning Yaman qiroli Abraha Yamanning Sana shahrida katta bir kaliso, ya'ni cherkov qurdirdi. Abraha Ka'baning ma'naviy hashamati oldida ko'p ezilardi. Arab qabilalarining haj mavsumida Makkadagi Ka'baga daryoday oqib ziyoratga kelishlarini ko'ra olmay, Ka'bani buzish savdosiga tushdi. Barcha qabilalar selday oqib keluvchi Ka'ba Yamanning iymonsiz qiroli ko'zida chidab bo'lmas bir maskan edi. Abraha Arab qabilalarini Sanoda o'zi qurdirgan tantanavor, hashamatli kalisona, cherkovni ziyorat qilishga da'vat qilib, odam yubordi. Ammo hech kim bunga ahamiyat bermadi. Buning ustiga kalisoning barcha devorlariga iflos narsalar surib ketildi. Abraha bundan qattiq xafa bo'ldi, g'azablandi. Qancha boylik sarflab qurdirgan kalisoga hech kim kirmadi. Yana bunday nojo'ya harakatlar qilindi. Abraha kalisoni oq, qirmizi, sariq va siyoh qora rangli marmarlardan qurdirgandi. Oltin va kumushdan ziynat berib, eshiklariga oltin lavhalar yopishtirgan, qoplatgan edi. Oltin mahlar qoqilgach, ustiga javohirlar qadatgan, eshigini katta bir qirmizi yoqut bilan muzayyan qilganda, kaliso ichiga ud yog'ochlarini yoqtirdi. Ammo hech kim bu kalisoga ziyoratga kelmadi. Yamanlik Abrahaning barcha sa'y harakatlari, sarflari, mehnati bekor bo'ldi. Abraha Ka'bani buzishga qaror qildi. Ka'bani butunlay buzib tashlash uchun 40 ming kishilik qo'shin bilan yo'lga chiqdi. Har safar urushga borganda minadigan Mahmud ismli filiga o'tirib, qo'shin oldiga tushdi. Abrahaning qo'shinida minglarcha fil bor edi. Uning qo'shini fillar bilan quvvatlantirilgandi. Unga qarshi tura oladigan biron kuchi yo'q edi. Abraha qo'shini Toifga kelib qarorgoh qurdi. Makkaga bir suvoriy bo'linmasini sharoitni o'rganish uchun yubordi. Bu bo'linma odamlari Qurayshlarning mollarini to'plab Abrahaga olib keldi. Bularning ichida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning bobosi Abdul Muttalibning 200 tuyasi ham bor edi. Ba'zi arab qabilalari jang qilmoqchi bo'lib tayyorlandilar, ammo fillari bo'lgan qo'shinga qarshi kurashga kuchlari yetmasligini tushunib, bu niyatlaridan voz kechdilar. Abraham Makkaga bir elchi yuborib, Makkaning raisi, rahbari kimligini bilib, harb, ya'ni urushga da'vat etishni va agar qarshi chiqmasalar Ka'bani buzib tashlashini aytishni buyurdi. Elchi Abdul Muttalibni topib, o'z qo'mondondan olib kelgan xabarni aytib berdi. Abdul Muttalib, biz Abraha bilan urushish niyatida emasmiz. Zotan bunga kuchimiz ham yetmaydi. Ka'ba Allohning dahalsiz uyidir. Agar Abrahaga Baytullohni man etilsa, Alloh man etadi. Chunki Ka'ba uning uyidir. Allohga ibodat qilinadigan uyidir. Alloh dahalsiz etib qo'ygan uyini hech kim buza olmaydi. U yerni o'zi qo'riqlaydi dedi. Elchi Abrahaning oldiga ikkalamiz birga boramiz. Seni olib kelishimni buyurdim dedi. Ular birga ketdilar. Baland bo'yli pahlavon, qaddi qomat kelishgan xushro'y, g'ayratli Abdul Muttalib to'ppa-to'g'ri Abrahaning huzuriga bordi. Abraha Abdul Muttalibni ko'riboq darhol o'rnidan turib, izzat-ikrom bilan kutib oldi. Abdul Muttalibni o'z taxtiga o'tkazmoqchi bo'ldi, lekin o'zi kichkina ko'rinib qolishdan va habashlar noto'g'ri tushunishdan qo'rqib, taxtidan tushdi-da, partoshakka o'tirib Abdul Muttalibni ham o'tirishga taklif qildi. Nega kelganligini so'radi. Abdul Muttalib 200 tuyamni va makkaliklarning tortib olingan mollarini qaytarib olib ketish uchun keldim. Abraha istehzo bilan Abdul Muttalibga, "Men seni birinchi ko'rganimda ko'zimga juda buyuk ko'ringan eding, ammo bu xohishing bilan tushding. Men sening dining va otalaring dini timsoli bo'lmuş Ka'bani buzish uchun keldim. Sen uni tashlab 200 tuyangni istamoqtasan," dedi. Abdul Muttalib salobat ila javob berdi. Men tuyalarning egasiman. Shuning uchun tuyalarimni istamoqtaman. Ka'baning sohibi Allohdir. Uni u o'zi qo'riqlaydi dedi. Abraha tuyalarni va talon-taroj qilib olingan mollarni qaytarib berdi. Ammo Ka'bani yer bilan yakson qilishini ham aytdi. Abdul Muttalib tuyalarni olib Makkaga qaytdi. Bu ishlarni Quraysh qabilasiga tushuntirdi. Barcha makkaliklarning toqqa chekinishlarini buyurdi. Makka aholisi qo'rquv ila tog'larga qochdilar. Abdul Muttalib Qurayshliklardan ba'zilarini olib Ka'baga bordi. Ka'baning yopinchig'iga yopishib, "Allohim, bu sening uyingdir. Senga ibodat qilinadigan bir uydir. Buni qurishga bizning kuchimiz yetmaydi. Mudofazadan ham ojizmiz. Bayti sharifingni o'zing muhofaza qil. Zolimlarga fursat berma. Bu sharafli uyingni qo'riqla," deb duo qildi.
Abdulmuttalib va u bilan kelganlar Allohga yolvorib duo qilganlaridan so'ng toqqa qarab ketdilar. Butun Makka xalqi toqqa chekindi. Shahardan hech kim qolmadi. Endi hayrat va dahshat ilanimi bo'lishini kutardilar. Tong otishi bilan Abraham Makkaga kirish taraddudida qo'shinni saf torttirdi. So'ng o'zi Mahmud nomli bahaybat devdek filiga minib qo'shin oldida Makkaga qarab yurdi. Abraha Ka'bani buzib vayron qilib, yer bilan yakson etib, so'ng mamlakati Yamanga qaytib ketish orzusida edi. Abraha askarlari Makkaga yaqinlashar ekan, qo'shin oldidagi fil birdan yerga cho'kib o'tirib oldi. Filni tortib turg'izmoqchi bo'ldilar, fil turmadi. Temir tayoqchalar bilan filning boshiga urdilar, turmadi. Uchi o'tkirlangan yog'ochni burniga tiqib, uni qonga beradilar, turmadi. Turg'izamiz deb filning boshini o'ng chap tomonga tortib ko'rdilar, turmadi. Filning boshi Yaman tomonga burilgan edi. U o'rindan turib Yaman tarafga qarab yura boshladi. So'ng uning boshini Makkaga qarab burgan edilar, fil yana yotib oldi. Filning boshini Makkaga teskari qaratsalar yurdi. Makka tarafga bursalar yotib olaverdi. Abraha fil bilan olishib urib sudrab yurgizishga intilayotganda osmon birdaniga kichkina-kichkina qushlarga to'lib ketdi. Alloh taolo bayti sharifini, Ka'bai muzammasini qo'riqlardi. Eng kichik jussali qo'shinini tajhiz etib, qurollantirib, Abrahaning filli qo'shiniga qarshi yubordi. Bu qo'shin abobil qushlari edi. Abobil qushlardan iborat ilohiy qo'shin Allohga urush e'lon qilgan zolim Abrahaning qo'shinini halok etib, yakson qilish kerak edi. Shunday bo'ldi ham qushlar toshlar ota boshladilar. Har bir tushning ikki oyog'ida tumshug'ida nuhatdan kichikroq, yasmiqdan kattaroq uch dona tosh bor edi. Har bir qush uchta toshni birdaniga otar edi va ularning hech biri bekor ketmasdi. Bu toshlar tekkan askarining vujudi ilmi teshik bo'lib ketardi. Qisqa vaqt ichida fillar bilan quvvatlangan askarlarning quruq suyaklari qoldi. Hammasi halok bo'ldi. Abraham yarador bo'ldi. Vujudi barmoq uchiday go'sht bo'lib to'kildi, qon yiring oqdi. U ham halok bo'ldi. Faqat bitta fil soppa sog' qoldi. Bu voqeadan keyin bul mutxish jangdan so'ng janobi haq yomg'ir yog'dirdi. Habashliklarning iymonsiz jasadlari qoldiqlarini oqizib dengizga to'kdi. Bu seldan hamma yoq yuvilib poklandi. Izoh va o'git. Bu voqea qisqa holda berilgan edi. Bu yerda mufassalroq keltirishni ko'nglimiz xohladi. Shu sababdan kengroq shaklda bayon qildik. Janobi Haq fil surasida shunday buyurgandir. Ey Rasulim, Ka'bani buzishni istagan fil sohiblarini Robbing nima qilganini ko'rmadingmi? Robbing ularning yovuz niyatlarini puch qilmadimi? Ularga gala-gala qushlar yubordi. Ul qushlar toshlar otardilar. Robbing ularni fil qo'shinini somon cho'piday qilib tashladi. Fil surasi bul buyuk voqeadan xabar beradi. Sevgili payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam payg'ambarligini e'lon qilgan paytda butun Quraysh kofirlari payg'ambarimizga dushman bo'lib qoldilar. Ular Qur'onga ishonmas edilar. Payg'ambarimiz bu voqealarni bir-bir o'qib berardilar. Payg'ambar alayhisalom fil voqealaridan 50-55 kun keyin tug'ilganlar. Fil voqeasini qayerdan bilar edilar? Bu voqealarni ko'rgan makkaliklar hali bor edi. Uning ustiga Muhammad alayhisalom Allohning payg'ambari edilar. Makkaliklar inonmoqliklari kerak edi. Chunki Alloh taolo Makkani va makkaliklarni filli qo'shin tajovuzidan saqlagandi. Muhammad alayhisalom yuz xotirlari hurmatlaridan edi. Qur'oni Karim bu haqiqatni eslatardi. Makkaliklar aqllarini to'plab, eshushlarini yig'ib, Hazrati Muhammad alayhisalomga yordam bermoqliklari zarur edi. Ammo makkalik mushriklar bu nozik jihatlarini tushunmadilar. Hazrati Muhammad alayhisalomga va unga iymon keltirgan musulmonlarga qattiq tazyiq qildilar. Makkadan haydab chiqarishgacha borib yetdilar. Tarix takrordan iborat deydilar. Ul zamonning dinsiz Abrahasi Ka'bani buzishga kelgan va halok bo'lgan edi. Zolim zolimdir, dinsiz dinsizdir. Ul zamon dinsizlari qanday fe'l atvorli bo'lsalar, bugungi kunning dinsizlari ham shunday fe'l atvorlidirlar. 189-chi hikoya Soliha ayol. Ulamolardan bir zot yosh va go'zal bir ayolni imtihon etish uchun bunday dedi. Senday go'zal bir ayolning shunday xunuk eri bo'lishi yaxshi emas. Eri xunuk, kir yuradigan, noxush odam bo'lgan bu go'zal xotin ul olimga ushbu go'zal javobni berdi. Ey hakim,
Siz ko'p yanglishdingiz. Gapingiz to'g'ri emas. Bunday so'zlarni sizday olim odamdan eshitib ko'p ranjidim. Chunki erimning Alloh taolo oldida bir savobi borligidan bo'lsa kerak, meni ul savobga nisbatan bir mukofot o'laroq nasib etgandir. Balki men biror gunoh ish qilgan bo'lishim mumkin. Haq taolo bu gunohimning jazo sifatida meni unga bergandir. Janobi Haqning bergan taqdiriga rozi bo'lish kerak. Uli olim go'zal ayolga, bolajonim, men seni dindor va aqlli bir ayol ekanligingni sezgan edim. Shuning uchun imtihon qilib ko'ray degandim. Qizim, ayollarni jannatga kirish uchun eng buyuk nishon, alomat erlarining yomon fe'llariga sabr qilmoqdir. Bu sabr ularni jannatga olib boradi. Jannatiy solih ayolning nishoni va alomati eriga itoat etmog'i, erining xotirini xush tutishi, eri yo'qligida xayr duo etmog'i va erining mol-mulkini saqlab, ehtiyot qilmog'i kabi xususiyatlardan iboratdir. Mening bu aytganlarim solih ayolning jannatga kirishi uchun bir nishondir deb nasihat qildi. Izoh va o'git, ey haq yo'lchisi, ko'rdingmi, hayotda eng to'g'ri yo'l Alloh yo'li, payg'ambar yo'li, din yo'lidir. Alloh har bir qulining vazifa va mas'uliyatini belgilab qo'ygandir. Yaxshilik alomatlari boridir. Bular jannatda bo'lganlar alomatlaridir. Yomonlik alomatlari ham bor, bular jahannamiy alomatlaridir. Jannatiylar Allohning aytganini qiladilar, jahannamiylar esa Alloh amrlarini ado etmaydilar. Er qadrini bilmaydilar. Solih ayollarning bir alomati esa o'ziga harom bo'lgan o'zga begona erkaklarning etagini tutmaslikdir. Ya'ni erkaklar ila uchrashmaslikdir. Sevgili payg'ambarimiz Hazrat Muhammad alayhissalom hadis shariflarida kimki begona ayolning qo'lini o'z qo'liga olsa, ya'ni begona ayol bilan ko'rishsa, u kimsa qiyomat kunida qo'liga bir cho'g' otash qo'yadir deganlar. 190-chi hikoya Otaning burchi. Hazrat Umar roziyallohu anhu mu'minlarning xalifasi bo'lgan davrlar. Musulmonlar rohat va huzur ichida hayot kechirardilar. Hazrat Umar radhiyallohu anhu bir kun yaqinlari ila suhbat qurib o'tirgan edilar. Shu vaqt bir odam o'g'li bilan birga xalifa suhbat qurayotgan xonaga kirib keldi. Uli odamning ko'rinishidan tashvishli ekanligi ko'rinib turardi. O'g'liga jahl bilan qarashidan o'g'lidan xafaligi ham sezilar edi. Uli odam Hazrat Umarga kelib, "Ya Amir al-Mu'minin, ko'rib turganingiz bu yosh yigit mening o'g'lim. U mening so'zlarimga quloq solmaydi. Men jafokash bir odamman," dedi. Bu shikoyatni eshitib Hazrat Umar ul odamning o'g'liga, "Ey yigit, sen Allohdan qo'rqmaysanmi? Farzand ota-onaga ham qarshi chiqadimi? Otangning senda haqlari bor, ularni qanday uzasan?" dedi. Yigit bunday deb javob berdi: "Nihoyatda to'g'ri so'zladingiz, yo Amir al-Mu'minin. Bu so'zlaringizning hammasi otaning o'g'liga bo'lgan haqlaridir. Ammo farzandning ota-onada haqqi yo'qmi?" Yigitning bu javobi haqqoniy so'zlari Hazrat Umarni ta'sirlantirdi. U, tabiiy haqqi bor. Farzandning ota-onasida ushbu haqlari bor. Birinchisi, uylanish. Vaqti kelganda farzandni uylantirish. Ya'ni aqlli, iffatli, nomusli qizga uylantirish. Buning aksi bo'lsa farzandga yomonlik qilgan bo'ladi. Chunki ota-onaning yomon fe'li bolaga ham o'tadi. Shuning uchun nomus ahlidan birini topish ota-ona burchidir. Ikkinchisi, farzand tug'ilgach unga yaxshi ism qo'yish. Uchinchisi, bolaning aqli yetgunicha unga dinni, Qur'onni o'rgatish dedi. Hazrat Umar roziyallohu anhuning bu tushuntirishini eshitgach, yigit bunday dedi: "Shunday Amir al-Mu'minin, bu aytganlaringizdan hech birini otam ado etmagan. Bu burchlarni bajarmagan. Birinchisi, onam bo'lmish ayolni asirlar bozoridan 400 dirham pulga sotib olgan. Onam bo'lmish ayolning qandayligini bilmagan. Ikkinchisi, aytganingizdek menga munosib bir ism qo'ymagan. Menga qora qo'ng'iz ma'nosini beruvchi Juval ismini bergan. Dinim va Alloh kitobidan bir kalima ham o'rgatmagan." Bu javobni diqqat bilan tinglab, Hazrat Umar bunday buyurdi: "Ey otaman degan odam, sen o'g'lim menga isyon qiladi, quloq solmaydi, menga azob beradi deysan. Aslida sen unga isyon etgansan, sen o'g'lingga yomonliklarni ravo ko'ribsan, sen unga jafo qilibsan, xatoni sen qilgansan. Endi men senga nima deyishim mumkin? Qanday yordam beraman? Boshga tushganni ko'z ko'radi. Sen o'zingga o'zing yomonlik qilgansan," debdi. Izoh va o'git: "Ey haq yo'lchisi, bu qanday go'zal hikoya. Demak, o'g'lining onasini tanlab olmagan ota o'g'lidan istagan va lozim ko'rgan yaxshilikni ko'ra olmaydi. Ko'rishga haqqi ham yo'q. O'g'lidan mehr ko'rishni istagan ota avval tug'iladigan o'g'lining onasini olar ekan yaxshilab bilib so'ng olishi kerak bo'ladi. Iffat xazinasi bo'lgan ayolni onani olsa, o'g'il ham otaga mehr ko'rgizadi va itoat etadi.
mehr ko'rgazishni kutadigan bo'lsa, o'g'ilning onasi yaxshilab sinalgan bo'lishi zarur. Asli nasli ota-onasi zoti surishtiriladi. Dini, iymoni, fe'li, axloqi yaxshilab surishtiriladi. Shunday sinovdan so'ng olingan ayol tuqqan o'g'il ota qadrini biladi, otaga hurmat ko'rsatadi, mehr qo'yadi. 191-chi hikoya: amallarning eng sevimlisi Alloh uchun sevmoqdir. Bir kimsani sevganda uni faqat Alloh uchun sevgan kimsa iymonning totini biladur. Ushbu gap hadis sharifdan olingan. Janobi Haq Hazrat Musa alayhisalomga ushbuni bildirdi. Yo Musa, men uchun hech bir amaling bormi? Men uchun bir amal, bir foydali, arzigudek ishing bormi? Hazrat Musa bunday dedilar: Yo Rabbi, sen uchun namoz o'qidim va namoz o'qiyman, roza tutdim va roza tutaman, sadaqa berdim va sadaqa beraman, zikr qildim va zikr qilaman. Janobi Haq Hazrat Musa alayhisalomga vahiy yubordi: Yo Musa, mening roziligim uchun bir do'st sevmadingmi? Men uchun hech bir mu'min qardoshingni sevmadingmi? Muhabbat tuymadingmi? Mehr qo'ymadingmi? Hazrat Musa alayhisalom Janobi Haqning bu vahiyidan bildiki, amallarning eng sevgilisi Alloh uchun sevmoq va Alloh uchun sevmaslikdir, ya'ni nafratlanmoqdir. Izoh va o'g'it: Ey haq yo'lchisi, bir musulmon o'zi sevadigan qardoshlarini Alloh uchun sevadi. Mu'min va musulmon bo'lganlari uchun sevadilar. Sevmasalar Alloh uchun sevmaydilar. Buni islomda Alloh uchun nafratlanmoq deyiladi va dinimizning eng sevimli amallaridandir. Bu Allohimizning sevgan ishlaridan biridir. Haqiqiy musulmonlar Alloh uchun sevmoq va Alloh uchun nafratlanmoq yo'liga kirishga intiladilar. 192-chi hikoya: tushida Hazrati Yusufni ko'rgan yigit. Buyuk zotlardan hikoya qilib aytadilarki, bir yosh yigit qaysi majlisga kirsa, o'sha majlis ajib xushbo'y, chiroyli bo'lar ekan. Bu yigitning vujudidan ajib bir muattar is anqib turar ekan. Hamma bu muattar isning rohat baxshligini aytib yurar ekan. Bir kuni do'stlardan ba'zilari bu yigitdan bunday ajib xushbo'yni qayerdan olasan deb so'radilar. U yigit: bu muattar hid menga Alloh taolo tarafidan berilgan bir lutfdir, Alloh taoloning mukofotidir deb javob berdi va bunday deb davom etdi: bir xotin menga tuzoq qurdi, hiyla bilan u meni uyiga chaqirdi, so'ngra meni nafsiga da'vat etdi. Ko'p iltijolar qildim, meni qo'yib yubor, men Allohdan qo'rqaman, sen istagan yomonlikni qila olmayman dedim. Ammo ayol qabul etmadi. Uning qo'lidan qutulmoq uchun choralar istadim. Nihoyat aqlimga bir fikr keldi. Butun tanamga iflos surtdim. Hamma yog'imga surtilgan najosatlar shunday badbo'y hid taratdiki, ayol mendan nari qochdi, jinni deb haydadi. Men ham gunohdan qutulib uyimga ketdim. Shu kundan beri mendan shunday muattar is kela boshladi. Bu menga Alloh taoloning bir lutfidir. Izoh va o'g'it: ey jannat istagan mu'min, ko'ryapsanmi, Allohning lutfiga erishmoq oson emas. Allohdan qo'rqish, Allohga muhabbat shunday bo'ladi. Eng tahlikali vaqtlarda pokizalikni saqlaydi. Allohdan qo'rqqan hech vaqt gunoh ish qilmaydi. Gunoh bo'lgan joylarga borish tugul, hatto boshqalar tuzoq qo'ysalar ham o'zlarini gunohdan saqlaydilar. Allohni sevaman deganlar o'zlarini saqlaydilar. Qo'rqib o'z manfaatlarida ular gunohdan saqlanadilar. Bunday kimsalar jannatga kirajaklar. Bu dunyoda esa ushbu hikoyadagi yigit kabi Allohning ne'matlariga erishadilar. Bu hikoyadagi muattar isli yigit bir kun tushida Hazrati Yusuf alayhissalomni ko'rdi va sevinchdan bunday dedi: ey Allohning payg'ambari, sen qanday baxtiyorsan, Alloh taolo seni Misr azizining xotini Zulayxoning hiylasidan qutqardi. Hazrati Yusuf alayhissalom bu muattar is anqib turgan yigitga: ey iffat sohibi bo'lgan yigit, men ham seni tabriklayman, senga baxtiyor bo'lganidan Alloh taolo seni ham bu xotinning hiylasidan qutqardi deb javob berdi. Ey jannat yo'lchisi bo'lmiş qardosh, Alloh taolo huzurida nomusning benihoya buyuk qadri bordir. Nomusini saqlay olmagan jannat bo'yidan bebahra qoladi. Nomus qadrini bilmagan jannat yuzini ko'rmaydi. Nomusli bo'lish payg'ambarlarning yo'lidir. Nomusini saqlagan har bir odam, xoh ayol bo'lsin, xoh erkak bo'lsin, Alloh payg'ambarlarining axloqlaridan o'rnak olgan demakdir. Nomusini muhofaza qilgan jannatda, arshi aloning to'rida, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning yonida, shafoati soyasida bo'ladir.
Namussuzlar, ya'ni namusining qadrini bilmagan, namusini yo'qotganlar, namuslarini saqlay olmaganlar jahannamda yonadilar. 193. hikoya. Mahkamada xotinining yuzini ochishni istamagan odam. Bir vaqtlar uylangan bir odam oylar o'tdi, yillar o'tdi, xotinining mahrini bermadi. Shu burchini ado eta olmadi. Bir kun xotini bilan kelisha olmay qoldilar. Xotini o'sha zamon mahkamasiga shikoyat qilib, qozining huzuriga bordi va eridan mahrini talab qildi. Ayol yuzida chimmat, parda bor edi. Qozi ul ayolga ikki shohid lozim dedi. Ayol, shohidlarim bor, ular shu yerdalar dedi. Qozi, juda yaxshi, yuzingizni oching, so'ng hukm chiqaraman dedi. Shu yerda bo'lgan eri darhol o'rnidan turib, bunga, ya'ni yuzini ochishga hojat yo'q, men zavjamning, oilam, ya'ni xotinimning mahrini berishga so'z beraman, oz-ozdan bo'lsa ham beraman dedi. Qozi, yaxshi, lekin shu kungacha nega bermagan eding deb hayron bo'ldi. Ul odam, bilmadim qozi janoblari, lekin siz hozir ayolimning yuzini ochishini buyurganingizda aqlimni yig'ib oldim. Shu paytgacha xotinim, bekamning yuzini mendan boshqa hech kimsa ko'rmagan, endi ham ko'rmaydi dedi. Ayol erining bu muomalasidan juda mamnun bo'ldi va ey qozi janoblari, shohidlar oldida sizga ushbuni aytmoqchiman. Men ham erimdagi mahr haqqimdan voz kechdim. Uni tasdiqlashingizni so'rayman. Men haqqimni halol etdim dedi. Izoh va o'git: Ey haq yo'lchisi, tushundingmi? Alloh yo'lining yo'lchilari ayollarining qadrini qanday biladilar? Mana shundaylarni men musulmon deyman. Mana shularni men inson deyman. Ayolning buyukligini, ayol qadrining balandligini haqiqiy musulmon bo'lganlargina haqiqiy biladilar. 194. hikoya. Hazrati Umarni yig'latgan bola. Hazrati Umar roziyallohu anhuning muborak odatlaridan biri erta saharda masjidga borish edi. Hazrati Umar masjidga azon aytilmasdan oldin borar va namoz vaqtini jomeda kutar edi. Bir kuni tong o'tmay turib masjidga borar ekan, bir bolani shoshilib masjidga ketayotganini ko'rdi. Bola Hazrati Umar roziyallohu anhuning nazar oliylariga tushdi. Hazrati Umar bolaning bunday shoshilib ketayotganini ko'rib unga: Bolajonim, nega shoshilib ketayotibsan? Qayerga yugurib boryapsan? dedi. Namozga ketmoqdaman hazrat, namoz vaqti yaqinlashdi. Mening esa tahoratim yo'q. Tahorat olishim kerak. Azon o'qilmasdan oldin tahorat olib namoz vaqtini kutaman. Shuning uchun yugurib ketyapman, dedi. Hazrati Umar radhiyallohu anhu bolaga: Bolam, sen juda yosh ko'rinasan. Senga namoz hali farz emas, dedi. Bola: Hazrat, bu ish uchun katta kichiklik bo'ladimi? Kecha mahallamizda yosh bir bola vafot etdi. U mendan ancha yosh edi. Demak, bu ish uchun katta kichik bo'lmaydi, dedi. Hazrati Umar roziyallohu anhu bolaning bu so'zlaridan juda to'lqinlanib ketdi. Shunday mutaassir bo'ldiki, shunday quvondiki, muborak ko'zlaridan inju donalaridek yoshlar oqa boshladi. Yo Rabbi, bu bola qanday ajoyib, qanday aqlli! Bu go'zal so'zlar ulug'larning og'zidan chiqadigan so'zlardir, deb shunday yig'ladiki, muborak xirqasi ho'l bo'lib ketdi. Izoh va o'git: Ey haq yo'lchisi, bu kichik hikoyada qanday o'gitlar bor? Agar inson tushuna bilsa, bu jajji hikoyachada umrining saodat sarchashmasini topa oladi. Ota bobolarimiz aqli yoshda emas, boshda deganlar. O'ziga namoz farz bo'lmagan go'dak o'zlariga farz bo'lganlarga qaraganda hushyorroq ekanligi aqlining barkamolligidandir. O'zlariga namoz albatta farz bo'lgani yoshi ulug' bo'lib qolgan qanchalar musulmonlar borki, namozdan bexabarlar. Holbuki bu kimsalar namozlarini hech qoldirmasliklari kerak edi. Bugun namoz o'qiyman, ertaga namoz o'qiyman deb tanballik qilishlari oqillik emasdir. Ba'zi yanglish tushunchali, johil kimsalardan sovuq, totsiz, tuzsiz so'zlar eshitasiz. Hali juda yoshman, sali yoshim ulug' bo'lsin, shunda namoz o'qiyman. Hech bo'lmasa 30 40 ga kiray, 50 yoshni nishonlay, keyin namoz o'qiyman. Unda hech namozni kanda qilmayman, dedilar. Omonlik ber Allohim, omonlik ber. Bular shunday sovuq, yanglish so'zlarni aytadilarmi? Bu odamlar aql taqsim qilinayotganida qayerda edilar ajabo? Ey bunday so'zlarni so'zlagan g'aflatdagi odam, necha yoshga chiqish sening qo'lingdami? Bir kun, 10 kun, 1 yil va yoki 10 yil, hatto 10 soniya, 10 daqiqa yashashingni ko'rsatuvchi biror ahding, biror shartnomang bormi? Bu so'zlaringni aql tarozusida tortib ko'rdingmi?
Ey bu küçük hikayeni okuyan Müslüman, eşitken Müslüman, ey cennet yolcusu, ey Allah degen kardeş, bu cacı hikayeden hissimizge düşken ibret dersini alaylik, biz ham namazlarımızı vaxtıda okuyluk, mescidki vaxtıda boraylik, namazlarımızı kaldırmaylik, eğer kaldırılgan okuy olmagan namazlarımız bolsa, ularını derhal kaza etip bolsa da okup alaylik. Ey Allah degu üçün mumin, Allah hammamızını gafletten uyğutsun. Dünyaya nece kelganımızdan anlamak ve gerekliliğince amal kılmak nasip eylesin. Amin. Dünyanın ve keliş geçişimizdeki 195. hikaye akıllı hatın erge nasihat kıladı. Fakir bir adam uylandı, bir oğul gördü, onu cüde sevar edi. Bola tiş çıkargandı hatını gevu, men bu çakalakı kanday avukat topu beremen. Mana tişleri çıka başladı, avukat yeyişini hoklaydı, ota sıfatı da men onu taminleşim gerek dedi. Erinin aklını, didini bilgen hatını bunday cevap berdi. Ey menin sadda çünçesi nuksanlı erginem, sen ko vasvasa kılma, farzandımızgi tişini Allah bergen, onge avukatını ham beradi. Bütün alamga rızk bergen Cenab-ı Hak kadırdır. Gödekler çakalaklarının ham rızkını beradi. Sen taşviş kılma. Çakalaklarga ana karnıda surat ve şekil bergen Allah ularının rızklarını, ömürlerini ham beradir. İzah ve ugit, ey hak yolçisi, büyükler bunday degenler sözge kulak solgan Allah amrını ada etken hatın fakirini padişah kıladı. Dünyada en baxtiyor odam ko'ngil habibasi bo'lgan xonimi bekasi o'ziga uyg'un mos odamdir. Har kun, har tong otgandan to oqshomgacha ishda bo'lsang, uzun tun bedor tashvishda bo'lsang ham oqshomlari yoningda ko'nglingni oluvchi, senga tasalli beruvchi, qiyinchilik va mashaqqatingga sherik bir ayol bekang bo'lsa, hech qo'rqma. Kimningki uyi ma'mur yostiqdoshi uni jondan sevsa, Janobi Haq o'sha quliga rahmat nazari ila qaraydi demakdir. Ul baxtiyor odam Allohning lutfiga erishgandir. Ey, es xushini yig'ib olgan qaradosh, ko'ryapsanmi hayot shunday? So'zga quloq soluvchi, Allohni payg'ambarini tanigan sabr va qanoatli, ro'zg'orni biluvchi, erining boshiga toj kiydiruvchi bir uy bekasiga sohib odam baxtiyor bo'ladir. Güzel fiil atvorli ayollar shundaylar. Yomon fe'llilardan Allohning o'zi asrasin. Yomon fe'lli xotinlar to'g'risida bunday deganlar. Bir uyda ayolning ovozi baland chiqsa, er so'zini tinglamasa, ul uyda xayr yo'qdir. U yerdan saodat kutma. Kutganing bilan yetisha olmaysan. Olgan xotining johil xoin chiqsa, xotin emas boshingga balo olgan sanalasan. Ey haq yo'lchisi, bu so'zlarda bir uyning saodati uchun zaruriy nasihat bordir. Dünya imtihan yeridir. Aqlli ve dono, tajribali ko'pni ko'rgan kimsalar o'zlarining bilim ve tajribalariga ko'ra ish olib boradilar. Shu tariqa dunyoda yashash zaminini, asosini tayyorlaydilar. Tajribasiz ve aqlsiz kimsalar esa boshqalarga ibrat lavhasi bo'lib parishon va notavon qoladilar. 196-chi hikoya. Bu cho'g' 1000 oltinga arziydi. Bir kuni Sultan Süleyman Han arkoni davlat ile sayirga chiqdi. Sayirda Sultan Süleyman Han qattiq yoqqan yomg'irda qoldi va yaqin orada bir qishloqdagi uyga kirdi. Podshohning mehmon bo'lgandan mamnun bo'lgan qishloq odami yaxshilab o't yoqdi va podshohni isitdi. Bu odam yoqqan o't podshohga ko'p xush yoqdi. Shoh mezbonni xursand qilish uchun bu sen yoqqan olov 1000 oltinga arziydi, 1000 oltinga deb iltifot qildi. Mehmon bo'lgan arkoni davlatni qo'lidan kelgancha kutib olgan dehqonga podshoh uydan chiqayotib, "Ota, bizning biror burchimiz bormi?" dedi. Dehqon, "Burchingiz 1001 oltin podshohim," dedi. Podshoh hayratga tushdi va, "Bu nimaning puli? Nega buncha ko'p pul so'rayapsan?" dedi. Dehqon kulib, "Podshohim, men ovqat uchun 1 oltin so'rayman. Olov uchun siz 1000 oltin arziydi dedingiz," dedi. Podshohga dehqonning javobi xush yoqdi, zavqlanib kuldi va 1001 oltin berishni buyurdi. Dehqon, men hazil uchun shunchaki aytib edim, pul kerak emas, dedi. Izoh va o'yit. O'quvchi qardoshim, bu hikoyani keltirishimizdan maqsad musulmon qardoshlarimizning aqliy malakalarini ko'rsatishdir. Bu hikoyadagi dehqon aqli va zakosi bilan ham podshohni mamnun qildi, ham o'zi anchagina dunyo boyligiga erishdi. Bu aql ila bo'ldi. Dehqon aqlli bir inson bo'lmaganda podshohni ham xursand eta olmasdi, o'zi ham 1001 oltinga ega bo'la olmasdi. 197-hikoya Hazrat Shibli.
Qadim vaqtlar Bag'dodda bir novvoy bor edi. Ul zamonning eng mashhur valisi deb tan olingan Hazrat Shiblining shuhrati har tarafga ketgan edi. Novvoy ham Shiblining buyukligini bilib, unga ixlosmand bo'lgandi. Novvoy kechagi kunduz Hazrat Shibli to'g'risida ixlos qilib o'ylar, hatto novvoylik qilishga ham qo'li bormas edi. Bir kun muridlari Hazrat Shibliga: "Hazrat falonchi qasabada bir navvoy bor. Uni zot siz uchun hasrat chekadi. Siz Hazrat uchun ko'z yosh to'kadi", dedilar. Hazrat Shibli: "Biroz muddatga bo'lsa ham ul navvoy bilan uchrashib ko'nglini olurmiz", dedi. Hazrat Shibli bir kun ertalab to'ppa to'g'ri o'sha navvoy yashaydigan mahallaga bordi. Uzoq yo'l yurib toliqqan muridlari: "Hazrat, mana shu navvoyxona sizga ixlos qilgan odamniki", dedilar. Hazrat Shibli horg'in, charchab, majolsiz bir ahvolda novvoyxonaga yaqinlashib, hazin ovoz bilan: "Afandim, bir burda non bering, Alloh yo'lida biroz non bering", deb yolvordi. Novvoy Hazrat Shiblini ustiboshi chang, kiyimlari yamoq, darvesh ko'rinishda ko'rib: "Ovqat yo'q, non yo'q, bor, xalaqit berma, ishim ko'p, boshqa uyga borib tilan, bepul non bermayman", deb haydadi. Hazrat Shibli darhol u yerdan nari ketdi. Novvoy non yopish bilan mashg'ul ekan, Hazrat ancha nariga borib qoldi. Hazrat Shiblini tanigan qo'shnilari Novvoydan so'radilar: "Qo'shni, sen nima qilib qo'yding? Hozirgina sen xafa qilgan, ranjitgan, ko'nglini og'ritganing ul zot, o'zing ixlos qo'yib kecha kunduz yig'lab yetisha olmay yurganing Hazrat Shibli edi. Uning uchun jonimni beraman der eding. Nima bo'ldi senga? Bir burda nonni qizg'anib undan ayrilding", dedilar. Novvoy dod faryod bilan Hazrat Shiblining orqasidan yugurdi. Mahalladan chiqib ketaverishda yetib oldi. Hazrat Shiblining qo'li oyoqlarini o'pib, avf etishini so'radi. "Mendan o'tdi, siz kechiring", deb yolvordi. "Nima desangiz qilayin", dedi. Hazrat Shibli bu aqli kalta odamga ushbu qilgan aybing kechirilishi uchun bir katta ziyofat tayyorla. "Mening sharafimga beriladigan bu ziyofat uchun 100 oltin sarflaysan. Mahallaning barcha qariyalarini, ulug'larini taklif qilasan", deb javob berdi. Navoiy: "Bosh ustiga Hazrat", dedi. Navoiy katta ziyofat tayyorladi, mahallaning barcha qariyalarini, ulug'larini chaqirdi. Hazrat Shibli ham keldi. Uy sohibi bo'lmish Navoiyning quvonchdan boshi osmonga yetdi. O'zini qo'yarga joy topa olmadi. Ovqatlar yeyildi, choy, qahvalar ichildi. Ziyofat oxirlab suhbat boshlandi. U yerda hozir bo'lgan mahalla ulug'lari Hazrat Shiblidan: "Hazrat, bir suhbat qilib bizga jannatiy va jahannamiy insonlar qanday bo'lishlarini aytib bersangiz", deb iltimos qildilar. Hazrat Shibli: "Jannatiy insonni bilmayman, ammo jahannamiy bir odamni ko'rishni istasangiz, mana shu ziyofatni bergan odam jahannamiydir", dedi. U yerdagilar: "Hazrat, tushuntiring, nega bunday deyapsiz? Bu odam siz uchun 100 oltin sarflab ziyofat berdi. Qanday qilib bu odam jahannam deb oradi? Nega bunday?" deb so'radilar. Hazrat Shibli: "Albatta tushuntiraman. Alloh uchun, Alloh yo'lida bir burda nonni ko'p ko'rib bermagan bu odam Shibli uchun 100 oltin xarajat qildi. Alloh nomiga bir burda non bermagan bu notavon menday bir qul uchun, Shibli uchun 100 oltin sarfladi. Bundan ortiq jahannamga olib boruvchi ish bo'ladimi?" dedi. Izoh va o'git: "Ey haq yo'lchisi, ko'rdingmi dunyoda qanday ishlar bo'ladi? Ul zamonning aqli qisqa novvoyi qanday bo'lsa, bu kunning aqli qisqa musulmoni ham shundaydir. Alloh yo'lida bir g'arib faqirga bir tishlam non bermaydi-yu, bekorga minglab, yuz minglab xarajat qiladi. Keyin gapirib ta'riflab yursinlar deb ziyofatlar beradi. 50 ming, 100 ming sarflab davlatmandlar shuhrati uchun ziyofat beradilar. Bu ziyofatlarda bitta bo'lsa ham faqir bo'lmaydi. Demak, tarix takrordan iborat. Ul zamonning shuhratparastiyu, bu zamonning shuhratparasti birday. Allohim, sen bizni nafsimizning qo'liga topshirib qo'yma. Amin." Ushbu hikoyalarni tinglagan aziz qardosh, Alloh sizni ham bizni ham o'zining lutfu karami ila gunohlarimizni kechirsin. Inshaalloh bir-birimiz bilan didor ko'rishish jannatda nasib etsin. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning shafoatlariga loyiq bo'lishimiz uchun ozgina bu dunyoda zahmat chekishimiz, faqat Allohgagina ibodat qilishimiz lozim ekan. Mazkur hikoyalar bu borada bizga ko'mak beradi degan umiddamiz. Hikmatlar xazinasi kitobi O'zbekiston ko'zi ojizlar jamiyati San'at Gulshani madaniyat saroyida yozildi. Matnlarini Xayrulla Hamidov o'qidi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Allohi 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 va barakotuh. Allohi